biznes doiralarida shunaqa bir naqlam bor, yoki o'zgaring yoki o'lasiz degan kitob bor, Alisa v stranye chudes degan. Bizda deydi, agar joyingda turmoqchi bo'lsang, yugurishga to'g'ri keladi deydi. Savdo bo'limi zo'r ishlaydi degan kompaniyalarda ham bir kulgili xatolar chiqadi. O'zi aslida buni kecha qilish kerak edi. Ko'p savdo sohasida ishlaganman. Plan har doim noto'g'ri. Plan ortig'i bilan bajarilsa, rahbariyat aytadi, noto'g'ri qo'yilgan ekan deydi. Plan bajarilmasa, xodimlar aytadi, planni noto'g'ri qo'ygansizlar deydi. To'g'ri planni qanaqa qo'yish kerak? Ko'p o'zbek korxonalarida raqamli reja bor, maqsad bor, lekin ish rejasi yo'q. Muxlislarimizga tushunarli bo'lishi uchun mana shu ABC XYZ analizi bir misol sifatida ko'rsatsak, nima haqida gap ketayotganini tushunishlik oson bo'ladi. O'zi savdo bo'yicha menejerlar bor va savdoga qarshilik qilish bo'yicha menejerlar bor. Suzishni o'rgansang, keyin suv quyib beraman. Shunaqa bo'yapti-da. Misol uchun, buxgalteriyaga hech qachon unaqa qilmaysiz-da. Buxgalterga atchotlaringizni dabdirasiga chiqarsa, ertaga nalog bo'lmaydi problemangiz. O'zbekistonda juda ham katta muvaffaqiyatga erishgan biznesmenlardan bittasini tarixini eshitdingmi? 90-chi yillardan oldin, hatta hatto Sovet tuzumi bo'lib turgan paytda bozorda go'sht sotadi. Prioritet bo'yicha savdo bo'limi 5-chi o'rinda desam, hammasi 1-chi o'rinda deydi. Hammasi atchotdan tashlab dokument qilib beradimi savdo xodimiga yoki haydavoradimi desam, ko'pchilik haydavoradi deydi. Sotuvchilarga katta oylik berish hali bitta ham korxonani bankrot qilmagan. Bu o'zgarish bir tomondan tahdid, bir tomondan imkoniyat. To'g'rimi? Har qanday o'zgarish barobar qarshilik. Aniq. Transformatsiya. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Kunuz tomonidan tashkillashtirilgan transformatsiya ko'rsatuviga xush kelibsiz. Bugun barcha uchun juda ham muhim bo'lgan, kompaniyalarning asosiy qismini tashkil qiladigan savdo bo'limi, savdo tizimi va savdoni boshqarish mavzularida amaliy suhbat olib boramiz. Mehmonimiz O'zbekistonda juda ham taniqli biznes konsultant, savdo sohasida biznes trener, Market Bridge va Market Bridge Events kompaniyalarining asoschisi Akmal aka Nasriddinov. Assalomu alaykum Akmal aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush vaqtingiz. Akmal Nasriddinov, savdo bo'yicha konsultant va biznes trener, Market Bridge va Market Bridge Events asoschisi. 1998 yilda Toshkent Davlat Iqtisodiyot universitetini va 2002 yilda Tokiodagi Vaseda universitetini MBA magistrlik dasturini tamomlagan. 20 yil mobaynida O'zbekiston, Yaponiya, Rossiya va Buyuk Britaniya davlatlarida yashab, qator yetakchi kompaniyalarning savdo va marketing bo'limlarida ishlab kelgan. 2012 yildan O'zbekiston korxonalariga savdoni oshirish va tizimlashtirish bo'yicha yordam berib keladi. Mijozlari orasida Akfa, Artel, SAG, Murad Buildings, Agramir, Bliss, Recommel Beverages, Dinay, Home Market, Bayer, Idris, Durable Beton, Ideal, Ermak va bir qator boshqa yetakchi tashkilotlar bor. Hurmatli muxlislar, ko'rsatuvimizni ko'rarkansiz, bemalol kommentlarda savollaringizni qoldirishingiz mumkin, fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Eng faol muxlislarimizga har bir ko'rsatuvimizni mehmon tomonidan sovg'alar taqdim qilib borilyapti. Bugun ham shu ko'rsatuv kanalga joylangandan keyin 3 kun davomida eng faol bo'lgan muxlislarimizni kommentlarini o'qib chiqamiz va eng yaxshi komment sohibiga Akmal aka o'zlarining sovg'alarini taklif qildilar. Akmal aka, bugun 2 ta kitob olib kelganman o'zim bilan. Bittasi Jim Collins o'z tanloviga ko'ra buyuklar degan kitobi. Jim Collins Amerikaning eng bestseller avtorlaridan bittasi. Ikkinchisi rossiyalik mutaxassis, strategiya bo'yicha mutaxassis Svetoslav Berulinni odamlarni, ya'ni xodimlarni boshqarish to'g'risidagi kitobi. Ikkalasi ham ajoyib kitob. O'ylaymanki, ko'pgina yaxshi fikrlar, yaxshi insightlar topishadi o'quvchilar va bu 2-chi va 3-chi o'rinlarga va 1-chi eng bizga yoqgan savolga o'zimizni treningimizga yoki har xohlagan bir istagan tadbirlarga 25% chegirma bilan qatnash imkoniyatiga ega bo'lasiz. 25% chegirmani biz umuman hech qayerda bermaymiz odatda. Eng katta chegirmamiz yanglishmasam 15% u ham bo'lsa, agar korxonadan bir nechta odam qatnashilganda shunaqa skidkalar beramiz. Ya'ni kimda kim agar savdo sohasida menimcha 1-2 o'rinlarni tanlaganimizdan keyin 1-1 o'ringa imkoniyat beramiz tanlab olishi, keyin 2 o'ringa, keyin 3 o'ringa o'sha sovg'alarni ichidan tanlab olish imkoniyatini bersak ham to'g'riroq bo'ladi. Zo'r, juda ham bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermaysizlar degan umiddamiz. Bemalol fikr mulohazalaringizni, savollaringizni yozinglar. 3 kun davomida yig'ilgan kommentlardan biz eng yaxshi komment sohibiga quyidagi sovg'alarni taqdim qilamiz. Ha,
Qani bo'lmasa ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Bugungi temamiz savdo tizimi, savdoni boshqarish va transformatsiya jarayonida savdo tizimi, savdo bo'limi qanaqa bo'lishi kerak degan juda ham muhim. Har bir kompaniyaning menimcha savdo bo'limi eng asosiy o'rinda turadigan struktura hisoblanadi. O'zi umuman mana transformatsiyadan boshlaydigan bo'lsa, bugungi kunga kelib O'zbekiston kompaniyalarida, korxonalarida, firmalarida u yakka xususiy tadbirkor bo'lsin yoki katta kompaniya bo'lsin, transformatsiyaga muhtojligini sababi nimada? O'zi agar ta'rifini qaraydigan bo'lsak, transformatsiyani biror bir narsani tubdan uni xususiyatlarini strukturasini va ba'zida shaklini ham o'zgarishiga transformatsiya deydi. Ya'ni transformatsiya bir narsani haqiqatdan ham seriozni bir jiddiy o'zgarishlar kirishini transformatsiya deydi. Hozir mana transformatsiya to'g'risida gapiradigan bo'lsak, eng muhim narsalardan bittasi atrof muhitimiz hozir shunaqa shiddat bilan o'zgarib boryaptiki, ayniqsa oxirgi bir necha yil davomida bozorlar ochilyapti, korxonalar ko'payapti, raqobat jiddiylashyapti va undan tashqari bu qanaqadir bir imkoniyatlarni beradi. Ya'ni misol uchun bozorimiz ochildi degani kimdir bilan partnyorstva qilishingiz mumkin yoki o'zingiz tashqi bozorlarga chiqishingiz mumkin, eksport qilishingiz mumkin. Ba'zi bir korxonalar mijozlarimiz ham va boshqa korxonalar ham bu narsani qilib yotibdi, lekin shu bilan birgalikda qanaqadir bir tahdidlarni ham tug'diradi. Hatto nafaqat korxonalarga, hatto butun bir boshlik sohalarga ham tahdidlar tug'diradi va agar korxona yopilib ketishni istamasa, o'zgarishga majbur bo'ladi. Shunaqa bir naql ham borki, yoki o'zgaring yoki o'lasiz degan bir ana ham bor, kitob ham bor, shunaqa bir biznes doiralarida shunaqa bir naql ham bor. O'shaning uchun korxonalar o'zgarishga majbur bo'ladi. Bularni menimcha oxirgi 10 yil ichida misol uchun siz bilan biz mana guvohi bo'lgan bitta soha o'sha taksoparklar. Agar esingizda bo'lsa, 2010-yillarda juda ko'payib bir gullagan payt edi. Deyarli har kuni yangi taksopark ochilardi, hatto hammamizni qanaqadir o'zimizni yoqtirgan brendimiz, tashkilotimiz bo'lardi, uni telefoni nomeri bo'lardi bizning telefonimizda, lekin bugungi kunga kelib bitta dona Yandex taksi yoki My taksilar hamma taksoparklarni o'rnini egalladi, almashtirib qo'ydi. Bugungi kelib taksoparklar agar hatto mavjud bo'lsa ham, lekin boshqalarga qarab qaram bo'lib ishlashga majbur bo'lib qolgan. Mana shunaqa o'zgarishlarni orqasidan o'shalar bilan birgalikda yoki o'shalardan oldinroq o'zgarishni menimcha transformatsiya desa bo'ladi. Ya'ni sekin, evolyutsionni emasda, qanaqadir bir skachkaобразный, ya'ni revolyutsionniy o'zgarishlarga transformatsiya deyiladi. Hatto genetikada aytganimdek, shaklini o'zgartirishgacha hamda buni misol uchun ko'p kompaniyalarda ham ko'rganmiz. Haqiqatan shaklini o'zgartirganiga yoki misol uchun yana bitta yaxshi misol telekommunikatsion kompaniyalar. Hozirgi kunda menimcha chet elga hech kim международный telefonlar qilmaydi-da. Misol uchun 70-80-90% balki bekor bo'lgandir shu narsalarni. Sababi Facebook bor, boshqa messenjerlar bor, Zoom bor, Telegram bor va telekommunikatsion kompaniyalar katta miqdordagi pulini, o'sha daromadini yo'qotib qo'yishdi, mijozlarini yo'qotib qo'yishdi. Va mana shunaqa bozordagi o'zgarishlar kompaniyani o'limiga, sohani o'limiga olib kelmasligi uchun soha mana shu o'zgarishlardan oldinroq, ilgariroq harakat qilish kerak. Bir kitob bor, Alisa v stranye chudes degan. Bu yerda bizda deydi, agar joyingda turmoqchi bo'lsang, yugurishga to'g'ri keladi deydi. Hozirgi kunda shunaqa bo'lib qoldi. Agar shu joyingizda, shu mavqeingizni saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, mijozlaringizni, bozordagi ulushingizni saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, yugurishga to'g'ri kelyapti. Va bu qanaqadir ichki o'zgarishlarni olib borish bilan erishiladigan narsa. Ya'ni aytmoqchisizki, o'zgarish juda ham tez ketyapti. Oxirgi paytda mana misol uchun aytaylik, 15-chi bilan 16-asr yoki 17-chi bilan 18-asr orasida bir o'zgarish, yengillikni u darajada sezmaymiz-da. Bir odamlarning libosidagi bir o'zgarish demasak, boshqa demasak, umuman odamlar hayotda, ishlab chiqarishda, hunarmandlikda, uy qurilishida pachti o'zgarish bo'lmagan. Hozir oxirgi paytlarda o'zgarishda tezlik bilan ketyapti. Bu o'zgarish bir tomondan tahdid, bir tomondan imkoniyat. To'g'rimi? Shunaqa. Agar shuni oldindan tahdidlarni ko'rib, unga chorasini ko'rsa va imkoniyatlardan foydalanish choralarini ko'rgan biznes uzoq umr ko'radi va rivojlanishda davom etadi. Ha. Va bu borada biznesi rahbarini o'rni juda katta. Chunki aslida juda ko'p kompaniyalar bilan ishlaymiz. O'zgarishlarni initsiator sifatida har doim biznes egasi yoki rahbar chiqadi.
va rahbarni mana shu narsalarni tushunishi korxonani yoki u holatga yoki bu holatga soladi. Va biznesda odatda har doim ham o'zgarishlarga imkon bor, ayniqsa savdo bo'limida savdoingiz qanchalik ideal deb o'ylashingizdan qat'iy nazar, aniq bilamizki, praktikadan bir necha yildan beri kompaniyalarda audit o'tkazamiz. Savdo bo'limim zo'r ishlaydi degan kompaniyalarda ham bir kulgili xatolar chiqadi. Kulgili degani xavfli xatolar chiqadi. Ya'ni odatda kompaniya egasi biznes yaxshi ishlab turibdi deydi, lekin tekshirishni boshlaganimizdan keyin hamma narsa ham unaqa ideal emasligini ko'radi. Hatto daraja ideal bo'lsa ham, ya'ni har doim imkoniyati bor uni yaxshilashni, yangilashni, qanaqadir bir yangi texnologiya, yangi protseslarni kiritish imkoniyati bo'ladi. Korxonangizdagi muammolarning 90% bu tizimli muammolar. Ya'ni ular bozor, atrof muhit, raqobatchilar, mijozlar bilan bog'liq bo'lmagan, balki o'zingizni tizimingizdagi rejalashtirish, nazorat, hisobot, rag'batlantirish tizimidagi xatolar tufayli siz rivojlanishdan to'xtaysiz. Korxonaning muvaffaqiyatini uni rahbari yoki egasi o'zgarishlarga tayyorligi belgilab beradi. Akmal aka, transformatsiya jarayonini amalga oshirmagan korxonalarda qanaqa muammolar yuzaga keladi va nima uchun ular transformatsiya qilishga ehtiyoji bor? Boya aytganimizdek, savdo tushib ketishi mumkin. Raqobatchilardan orqada qolishi mumkin. Ishini samarasi, ya'ni foydasi tushishi mumkin. Ya'ni ish qilinyapti, lekin natijaga erishilmayapti. Agar o'zgarishlar bo'lmasa, tikuchka kadr, xodimlar ketib qolishi bor, raqobatchilardan qolib ketishi bor, mijozlarni raqobatchilarga o'tib ketishi bor. Ya'ni yoki misol uchun agar savdosi past bo'ladigan bo'lsa, logistika bilan, pastavchiklari bilan, o'zini skladi bilan muammolar kelib chiqilaveradi. Shuning uchun transformatsiyani nafaqat qilish kerakmi, qilish kerak emasmi, qachon qilish kerakligidan to'g'risida o'ylash kerak rahbar. O'zi aslida buni kecha qilish kerak edi. Bozor ketidan emas, bozordan sal oldinroq yurishga majbur biz bugungi kunda. Shu kabi muammolar. Ya'ni bugungi kunda shu sanab o'tgan muammolaringiz bo'layotgan bo'lsa, korxonada daromadi tushib ketyapti, savdosi tushib ketyapti, mijozlar oqimi pasayib ketdi, sikletida mol sotilmayapti yoki ko'rsatadigan xizmatlaridan foydalanuvchilar kamayib ketyapti kabi muammolar duch kelyaptimi, demak bu albatta transformatsiyaga muhtoj bo'lgan korxona deb qarasak bo'ladi. Albatta. Savdo qismini oladigan bo'lsak, mana shu aytaylik, har qanaqa kompaniya yoki korxona rahbari hozir kunda shu fikrga kelgan bo'lsa, transformatsiya qilishim kerak degan fikrga kelgan bo'lsa, nimadan boshlash kerak? Qaysi qismini transformatsiya qilish kerak va qanaqa qilib transformatsiya qilish kerak? Qaysi qismini degan savolga menimcha bozordan kelib chiqish kerak, ya'ni bozordagi situatsiyani ko'rish kerak, lekin aytganimdek, birinchi qiladigan ishi rahbar odam o'zgarishlar kerakligini anglagandan keyin qanaqadir maqsadlar qo'yish kerak oldiga. Birinchi shundan boshlash kerak, ya'ni strategik maqsadlarni qo'yish kerak. Ikkinchisi, harbiy tashkilotlar bilan agar qiladigan bo'lsak, analogiya o'tkazadigan bo'lsak, mana shu o'zgarishlarni joriy qiladigan strategiyasini ishlab chiqadigan taktikasini ishlab chiqadigan shtab tuzish kerak. Ya'ni o'sha generalni shtab kim asosan rukovoditellardan tashkil topgan, korxona rahbarlaridan, har xil bo'lim rahbarlaridan tashkil topgan, chunki savdo har bitta bo'lim bilan munosabatda bo'ladi. Logistikaga ham juda ham bog'liq, skladga juda ham bog'liq, zakupga juda ham bog'liq, buxgalteriyaga boshqa korxonadagi har bitta bo'lim bilan ishlaydi. O'shani bo'lim rahbarlaridan tashkil topgan bir shtab tuzib, ular o'zgarishlar strategiyasini ishlab chiqish kerak. Uchinchi qism, mana shu o'zgarishlarni qovus ichida xodimlarga sotish kerak. Ya'ni yaxshi ma'noda sotish, nima ma'nodaki, xodimlarni shunga ishontirish kerak. Va bu yerda albatta rahbar o'rni juda katta. Rahbar qanchalik malakali, kompetentni bo'lsa, qanchalik avtoritetga ega bo'lsa guruhida, shunchalik ularni xodimlarini shu narsaga o'zini orqasidan ergashtirishga, ishontirishga erishadi va xodimlarni ishonishi mana shu o'zgarishlar qanchalik tez, qanchalik samarali bo'lishini belgilab beradi. Undan tashqari, tushuntirib berganimizdan keyin ish rejasini tuzib chiqishimiz kerak. Ya'ni har bitta kerak bo'lsa har bitta xodim darajasida. Undan keyin ularni o'qitishimiz kerak, xodimlarimizni, va so'nggi qadam hamma narsani nazorat qilishimiz kerak. Ya'ni qanaqadir KPI'lar o'rnatishimiz kerak. Ya'ni o'zgarishlarimiz qanaqa bo'ldi va KPI'lar deyarli har bitta o'zgartirilayotgan protsessga belgilanib chiqish kerak. Odatda mafhumlik holatida eng qiyin narsalardan bittasi, lekin bu yerda plan va pokazatellar yo'q bo'lgandan ko'ra, KPI'lar yo'q bo'lgandan ko'ra taxminiy bo'lgani ma'qul bo'ladi va mana shu bir nechta etapdan iborat. Buni kanishni gapirishda juda oson, lekin odatda bunaqa o'zgarishlar, bilmadim, oylar talab qiladi, ba'zida yillar talab qiladi.
Bizda mana ko'p korxonalar boshlanish etapini qaraydigan bo'lsa, shu yo'q bozordan boshlanib ketgan yoki qanaqadir bir ideya kelgan, o'rtog'ini, ukasini, kimnidir jalb qilib turib, birgalikda boshlab ketilgan, natijada ish yaxshi bo'lib ketgan, yurib ketgan. Lekin tizim yo'q. Eng katta muammolardan bittasi bo'lsa kerak, borib turib na bir strukturaviy tizim yo'q boshqaruvda, na bir savdo jarayonlarining tizimi yo'q. Savdo tizimi qanaqa bo'lishi kerak? Boshlaydingiz, ko'pchilik bozordan boshlagan deb, eng muhimi o'sha odam tushunishi kerakki, o'sha paytda ishlagan narsalar bugunga kelib ishlamayapti. Yoki ishlab turgan bo'lishi mumkin, agar bozor to'yinmagan bo'lsa. Raqobat kuchaygan sari aytganingizdek tizimlashtirishga ehtiyoj tug'iladi. Bu ehtiyojni o'zi tadbirkor sezadi. Hattoki daraja hamma ko'rsatkichlar har xil bo'ladi. Misol uchun ratsionalni ko'rsatkichlar bor. Misol uchun qarasa savdo tushib ketyapti yoki savdo o'syapti, lekin o'sish templari kamayapti. Misol uchun 3 yil oldin 50% o'sotuvdi, keyin borib 20%ga, 15%ga, 5%ga borib o'sish sur'atlari tushib ketyapti. Vroje bu savdo ko'tarilyapti, oborot ko'proq, lekin templar tushib ketyapti yoki misol uchun foydasi kamayapti. Mijozlari ketib qolyapti. Tekuchka kadr xodimlari ketib qolyapti. Mana shunaqa bu как бы ratsionalniy predpasilki deydi, ya'ni mana shu haqida signallar o'zgartirish kerakligi to'g'risida, sistematizatsiya, tizimlashtirish kerakligi to'g'risidagi signallar. Ikkinchisi irratsional yoki hissiyotlarga asoslangan signallar. Hamma narsangiz yaxshi ketyapti, lekin ko'nglingiz to'lmaydi. Yoki o'swamiz, normal o'swamiz, 15% yilga o'swamiz, 20% yilga o'swamiz, lekin ko'proq o'sishimiz mumkin degan hissiyotlar bo'ladi. Men mana shu tadbirkorlikda mana shu hissiyotlarga ishonaman. Hissiyot o'zidan o'zi vujudga kelmaganda, u qanaqadir bir tarixiy faktlar, tajriba orqali kelgan narsa bo'lgani uchun, agar mana shunaqa hissiyotlar bo'lsa ham, demak, o'zgarishga kerakligi to'g'risida signallar. Korxonani tizimlashtirishni yana nimadan boshlaymiz desak, o'zingiz mana boshda aytib o'tdingiz, birinchi navbatda o'sha maqsadni belgilab olganimizdan keyin, u maqsadga olib borish uchun bizga kimlar kerak, o'sha org struktura, ya'ni qanaqa bo'limlar kerak, qanaqa odamlar kerak, odamlar qanaqa funksiyalarni bajarish kerak. Odamlar bajargan funksiyalar orqali natijani qaysi qismiga erishamiz, mana shunaqa ma'lumotlarni olganimizdan keyin, kadrlar bilan savdo tizimimizni to'ldirganimizdan keyin, ikkinchi qism protseslarni to'g'rilab chiqishimiz kerak. Misol uchun eng sodda protsess, sodda emas, endi birinchi qilinishi kerak bo'lgan protseslardan bittasi misol uchun rejalashtirish jarayoni. Mana ko'p o'zbek korxonalarida reja degan narsa bor. Va reja deb odatda qanaqadir raqamga aytiladi. Misol uchun bizning rejamiz bu yilda 100 so'm tovar oborot qilish, lekin chet korxonalarda buni reja demaydi, maqsad deydi, target deydi. Chunki reja deganda ular ish rejasini nazarda tutadi. Ya'ni ko'p o'zbek korxonalarida raqamli reja bor, maqsad bor, lekin ish rejasi yo'q. Ya'ni men sizga vazifa qo'yaman 100 so'mlik tovar oborot qilib berishingiz kerak, lekin men sizga tushuntirmayman, shu 100 so'mlik tovar oborot qilish uchun nechta mijozga qo'ng'iroq qilishingiz kerak, nechta mijozni do'koniga borishingiz kerak, ularga borganingizdan keyin o'sha do'konga kirganingizdan keyin nimalarni qilishingiz kerak, yoki korxonaga agar B2B savdo bo'ladigan bo'lsa nimalarni gapirishingiz kerak, mijoz haqida nimalarni bilishingiz kerak, qanaqa savollar berishingiz kerak, ya'ni ishingizni ketma-ketligini, harakatlarini men rejalashtirmayman. Endi harakatlarni ketma-ketligi bo'lmagandan keyin, men ular bo'yicha sizga qanaqadir rejali ko'rsatkichlarni ham qo'yaman, o'sha KPI deyiladi, KPI'larni ham qo'yamayman. Bu ikkinchi narsa. Uchinchi muhim jihati, korxonadagi har bir o'zgarish korxonaning manfaati uchun emas, mijoz manfaati uchun qilinish kerak. Mana voyas bilan gaplashib o'tirganimizda IVR to'g'risida gaplashdik, ya'ni biror bir korxonaga telefon qilsangiz, ayniqsa katta korxonalarda juda ishlatiladigan funksiyalardan bittasi, telefon qilsangiz, rus tilini gaplashish istasangiz birni bosing, o'zbek tilida istasangiz ikkini bosing, keyin bu bo'lim bilan ulanmoqchi bo'lsangiz uni bosing, keyin buni bosing, keyin yana uni bossangiz yana qanaqadir boshqa menyuga yo'naltirib qo'yadi. Vaholanki bu mijozni qoniqishiga, mijozni udovletvoreniyasiga olib kelmaydi. Korxonaning xarajatlarini kamaytiradi. Lekin mijoz bilan munosabatni buzadi. Misol uchun IVR hech qaysi holatda klient orientirovaniy sistema emas. Misol uchun hammamiz telefon qilganmiz katta-katta tashkilotlarga, 2 minutdan keyin sabrish chidamaydi uje, o'zi bir muammo bilan telefon qildingiz, sizga yana qo'shimcha muammo yaratib berishdi. Undan battar korxonaga nisbatan qanaqadir bir salbiy fikrda bo'lasiz. Mana shunaqa narsalarning hammasini tizimlashtirayotganimizda eng muhim tarafi kim uchun tizimlashtirayotganimiz. Chunki oxir oqibatda hammamizni ish beruvchimiz mijoz, u korxonamizga pul to'lab beradi va uni nuqtaidan kelib chiqib qilish kerak. Raqobatni, bozordagi sharoitni inobatga olib, misol uchun o'sha reja qo'yayotganimizda yoki ko'p korxonalarda muammo bo'lgan
jarayonlardan bittasi nazorat jarayoni. Ya'ni nazoratni bizda birovni orqasidan kuzatish degan ma'noda qabul qilishadi, lekin nazorat bu boshqaruv instrumentida va uni to'g'ri qo'yilishi va uni to'g'ri bajarilishi savdoni oshishiga olib kelish kerak. Misol uchun mana sizda bolalaringiz bor, telefon qilishadi, misol uchun reklama sotishadi. O'sha men bilmayman, misol uchun qilasizlarmi, zapis qilmaysizlarmi, lekin shu xodimlarni zapisi qilinish kerak, gaplashgan gapi. CRM tizimi. CRM tizimida agar bo'lsa, albatta zapis qilinish kerak va ko'p korxonalar CRM tizimini joriy qilgan korxonalar odatda zapisni olib borishadi, chunki ularga nastroyka qilib berishgan shu narsani. Lekin zapis so'zini hech kim tinglamaydi. 6 oylab, 8 oylab vaqt o'tadi, a vaholanki bu narsani ham har haftada tekshirib, eshitib har bitta xodimni gaplashgandagi plus minuslarni belgilab, har bitta xodimni o'tirib, unga shuni tushuntirib berish kerak. Eshitirib, gaplash kerak. Nazorat tizimi, o'shanda nazorat tizimi как бы boshlangan va yakunlangan bo'ladi. Chunki nazoratning asosiy vazifasi kimdir shtrafga tortishmas, kimdir bir urush berishmas, lekin qilayotgan ishini o'zgartirishga yordam berish. Mana shu tizimlar misol uchun qo'yilmagan, tahlil tizimi qo'yilmagan, ya'ni biz qanaqadir KPI'larni tarixiy faktlarga qarab qaraymiz, lekin misol uchun bozor o'rganilmaydi, mijozlar o'rganilmaydi, mijozlarning fikri o'rganilmaydi. Yoki misol uchun bir kuni bir necha yil oldin Germaniyaga bordik-da, o'zbek tadbirkorlari bizga tashkilotga bordik, u tashkilot veshelka ishlab chiqaradi. Asosiy qiladigan ishi veshelka ishlab chiqaradi. Endi buni qarasangiz oddiy sexda, lekin o'sha kichkina sex dunyoni deyarli juda katta foiz, hozir esimda yo'q foizi, katta foiz mehmonxonalariga veshelka sotadi. O'sha yerda bitta o'zbek tadbirkori shu korxonaning rahbariga nemiski savol beryapti, deyapti. Assortimentni kengaytirmaysizlarmi, deyapti. Debdi. Nima qilamiz kengaytirib desa? Ko'proq sotasizlar, deyapti. Biz shundoq ham shuncha foiz gostinitsalarga sotamiz dunyo bo'yicha, ya'ni assortimentni kengaytirganimiz bilan undan ko'pini ola olmaymiz. Yoki assortiment kengaytirganmiz bizga hech qanaqa preimushchisi bermaydi desa, u hech anaqa qilmayapti-da. Yo'q deydi, assortimentni kengaytirish misol uchun sizga realni qanaqadir holatlar bo'ladi, sizga imkonni beradi, lekin ko'p holatlarda assortimentni kengaytirish skladingizni kengaytirishdan boshqa hech bo'lagi olib kelmaydi. Savdoni oshishiga olib kelmasligi mumkin. Chunki assortimentni kengaytirish kerak emas, assortimentni optimallashtirish kerak, ya'ni sotiladigan mahsulotlar bilan kengaytirish kerak assortimentni. Lekin shuni tahlil qilinmaydi. Misol uchun ABC degan, XYZ degan analizlar bor. O'shani hech kim qilinmaydi, ya'ni mana shu tizimlashtirilmagan bu. Buning uchun to'g'ri, buning uchun alohida odam kerak, ekan. Product manager, kategoriyani manager bo'ladi, marketing manager bo'ladi, shu narsalar bilan shug'ullanadigan. Mana shu narsalar yo'lga qo'yilmagan uchun na shunaqa odam bor, na analitik degan odam bor, na product manager degan odam bor. Hatto tashkilotda 100lab, 200lab, 500lab assortiment sotilishi mumkin. Akmalaga keling, shu muxlislarimizga tushunarli bo'lishi uchun mana shu ABC XYZ analizi bir misol sifatida ko'rsatsak, nima haqida gap ketayotganini tushunishlik oson bo'ladi. Faraz qilaylik, siz ishlab chiqaruvchisiz, qanaqadir bir mahsulot ishlab chiqarasiz va mana shu mahsulotingizdan 500 xilini ishlab chiqarasiz. Mana shu 500 xilidan 20%, ya'ni 100 donasi, 100 ta xili sizni obrotingizning 80%ini qilib beradi. Ba'zida foydangiz 80%ni qilib beradi, ba'zida 80% mijozlaringiz aynan mana shu 100 ta mahsulotni xarid qiladi. Mana shu aynan mana shu 100 ta mahsulot tufayli sizga ular mijoz bo'lishgan. Ikkinchi 30% sizga bor yo'g'i 15% tovar obrotingizni qilib beradi. Endi birinchi 20 bilan ikkinchi 30, ya'ni 50% mahsulotingiz sizga 95% obrotingizni qilib beradi. Qolgan 50% 5% obrotingizni qilib beradi. Mana shuni tahlil qilmaslik pulingizni o'sha 50% mahsulotingizga, ya'ni 5% foyda keltiradigan mahsulotingizga sarmoya qilib qo'yishingizga olib kelishi mumkin. Bu katta xatar, chunki mahsulotingiz sotilmagani bu bir narsa, ikkinchi narsa shuncha skladingizda joy egallanib turibdi. Skladingizdagi xodimlarga pul to'layapsiz. Agar mahsulotingiz sotilmayotgan bo'lsa, uni tashib olishga majbur bo'lasiz. Qanaqadir unga xomashyo ketgan odamlarning xarajati ketgan, svet ketgan, uskunani amortizatsiyaning xarajatlar o'tirgan har bitta mahsulotingizga mana shunga o'xshagan tahlillarni qilmasligimiz bizni noto'g'ri xulosa qilishga, noto'g'ri qaror qabul qilishga olib keladi. XYZ mana shu tahlilning ikkinchi qismi, ya'ni shunaqa mahsulotlarimiz borki, ular balki bizga kam foyda olib kelar, lekin ularga juda ham talab katta. X bilan odatda doimiy ravishda sotiladigan mahsulotlarimiz kiradi. Mayli u o'sha 5%ga kirsin, qolgan 50%ga kirsin, 50% tovarlarimizga 5% foydamizni olib keladigan tovarlar ichiga kirgan taqdirda ham u tez-tez sotiladi. Va xaridorlari kerak shu mahsulotimiz. Unda uni qoldiramiz, hatto kichkinagina bizga foyda keltirsa ham.
ikincisi Y, ularga Y tovarlar ularga mavsumiy spros bo'ladi. Misol uchun agar shokolad ishlab chiqaradigan bo'lsangiz, qanaqadir shokolad turlariga qishki payti yaxshiroq bo'ladi. Qanaqadir yengilroq turlarga, misol uchun sufle bo'ladigan bo'lsa, petit chocolat'ga o'xshagan bo'ladigan bo'lsa, misol uchun boshqa mavsumlarda ham ketishi mumkin. Neregularni spros deydi. Doimiy bo'lmagan talabga, doimiy bo'lmagan talabga ega mahsulotlarimiz Y bilan belgilanadi va Z bilan bir-bir so'raladigan mijozlar bir-bir xarid qiladigan mahsulotlar kiradi. Agar bizning mahsulotimiz C kategoriyaga tushadigan bo'lsa va bu yerdan Z kategoriyaga tushadigan bo'lsa, ya'ni o'zi общий daromadning ichidan 5% da o'tiribdi. U yerda ham bir kichkinagina qismida o'tiribdi. Tovar oborotda va bu yerdan undan tashqari uni har doim sotib ham olishmas ekan. Kvartalda bir marta yoki yiliga ikki marta xarid qilish mumkin mijozlarimiz. Bunaqa tovarlarni ushlab o'tirishdan naf nima degan savolga javobimiz bo'lishi kerak. Buning uchun biz tahlil qilishimiz kerak. Chunki ba'zida biz shuna xulosaga kelishimiz mumkinki, ha to'g'ri, bir-bir so'rab turishadi, lekin bu juda ham strategik muhim tovar. Biz buni albatta ushlab turishimiz kerak, chunki biror bir mijozimizga kerak bo'lib qolsa, unga agar yetkazib bera olsak shu narsani vaqtida, biz u bilan unga qo'shib boshqa narsalarni ham sota olamiz degan xulosa bo'ladigan bo'lsa, unda muammosi yo'q. Lekin mana shu tahlil umuman ko'p korxonalarda yo'q. Misol uchun audit qilayotganimizda bitta ko'rsatadigan narsalarimizdan bittasi o'zi tizimlashtirishda ishlatiladigan sohalardan, tizimlashtiriladigan sohalardan bittasi shu tahlil sohasi. Reja qo'yayotganimizda, rejani nazorat qilayotganimizda ham, xodimlarga qanaqadir vazifalar belgilayotganimizda ham, hatto ularga keyinchalik oylik belgilaganimizda ham juda ham muhim sohalardan bittasi tizimlashtirish. Endi mana hozir siz aytayotgan tizimlashtirish jihatidan bu yuqori rahbariyat qiladigan analiz deyilu. Bevosita savdo bo'limiga tushadigan bo'lsa, mana men ko'p savdo sohasida ishlaganman. Plan har doim noto'g'rida. Shunaqa. Plan ortiq bilan bajarilsa, rahbariyat aytadi, noto'g'ri qo'yilgan ekan deydi. Plan bajarilmasa, xodimlar aytadi, plan noto'g'ri qo'ygansizlar deydi. To'g'ri planni qanaqa qo'yish kerak? Bu yerda xodimlarni gapida ham jon bor. Agar xodimlaringizni yarmidan ko'pi rejani bajarmagan bo'lsa, aniq rahbariyat aybdor. Hatto plan to'g'ri qo'ygan bo'lsangiz ham, lekin xodimlar bajarmagan bo'lsa, baribir rahbariyat aybdor. Demak, ular o'rgatmaganmiz. O'sha sistematizatsiya deyotganimizda, o'sha tizimlashtirish deyotganimizda xodimlarimizni xatti-harakatini ham tizimlashtirishimiz kerak. Ya'ni, misol uchun agar xodimlarimiz reklama sotadigan bo'lsa, aniq tizim bo'lish kerakki, har birta xodim kuniga, misol uchun 10 ta mijozga qo'ng'iroq qilish kerak. Yoki har birta xodim haftasiga kamida 3 ta mijoz bilan borib, uchrashib, unga taqdimotni qilib, qilish qaytib kelish kerak yoki misol uchun shuncha mijozga kommersiya predlajeniya jo'natish kerak. Bu qilinish kerak bo'lgan, xodimni qilinish kerak bo'lgan ishlar. Ikkinchidan, shu ishlarning sifati bor. Ya'ni taqdimot qanaqa qilinadi? Taqdimotni qanaqa qadamlari bor? Birinchi nimani gapirish kerak, mijozdan nimalarni so'rashimiz kerak. Ya'ni savollarni ham ro'yxati bo'lish kerak. Va har birta xodim uni o'zi uchun o'zi ishlab chiqmaydi hech qachon. Unga vaqti ham yo'q, unga malakasi ham yetmasligi mumkin. Odatda korxona rahbari, savdo bo'limi rahbari, marketing bo'limi rahbari yoki misol uchun product manager kattaroq kompaniyalarda mana shu qilinishi kerak bo'lgan taqdimotni prem yozib beradi, misol uchun skript degan narsa, ya'ni o'sha skript ham o'sha tizimlashtirishni bitta bo'lagi. Yoki misol uchun ikkinchi narsa, skript bu demak, gapirayotgan gaplarimizni ketma-ketligi, nimalarni gapirishimiz kerak, qanaqa savollar berishimiz kerak, e'tirozlar bilan qanaqa ishlashimiz kerak, mijoz savol bersa, unga qanaqa javob berish kerak. Bir oddiy narsaga o'xshaydi-ku, lekin unaqa emas. Hattoki men savdoda bir necha yil ishlayman degan odam ham agar skriptsiz ishlasa, 3 oy oldin kelgan yoki 5 oy oldin kelgan, lekin skript bilan ishlayotgan boladan yomonroq sotadi, bu aniq, buni biz tajribada ko'rganmiz. Yangi bolani misol uchun ishga kirgizish. Yangi bola keldi, u paka mijozlarni jalb qilishni boshlaguncha, tovar oborot qilishni boshlaguncha, o'sha planni bajarishni boshlaguncha vaqt o'tadi odatda. O'sha skript, ya'ni tizimlilik uni planni tezroq bajarishga chiqishiga yordam beradi. Ikkinchi narsa algoritmlar. Misol uchun biror joyga telefon qilasizda, menga falon narsani jo'natinglar yoki menga falon narsani yetkazib beringlar deydigan bo'lsangiz, qanchadir vaqt oladi. Qaysi bir korxonalarda u tez bo'ladi, qaysi bir korxonalarda kechroq bo'ladi. Nima uchun? Chunki standart yo'q. Misol uchun, bizga murojaat qilindimi? Murojaatdan keyin mana bu qadamlar qilinishi kerak. Mijoz ham 12 soat ichida o'sha tovarni olish kerak yoki ham kommersiya predlajeniyani olish kerak, tijorat taklifini olish kerak. Shunga o'xshagan narsalarni xatti-harakatlarimizni yozma ravishda mavjudligi bu algoritmlar deyiladi. Shu algoritmlarni ham tizimlashtirish kerak. Skriptni ko'pchilik bir shablon deb hisoblaydi-da.
skripti berseniz o'qib ko'radi, bo'ldi. Primerni men ham shunaqa gapiraman dedi. Primerni men ham shunaqa savollar beraman dedi va jarayon paytida o'zi bilgancha qilishni boshladi. Hozir sizning gapingizdan kelib chiqyaptiki, aynan o'sha so'zlarni ishlatish, aynan o'sha ketma-ketlikni ishlatish juda ham muhim. Unchalik qat'iy emas. Misol uchun ba'zi bir holatlarda endi perevodlar har xil bo'ladi. Ba'zida siz bilan gaplashayotgan odam boshqa savol berib qolsa, siz prosta skript bo'yicha yura olmaysiz. Skript yodlab olish kerak. Keyin yirtib olish kerak-da, haqiqatan o'zingiz gaplaringiz bilan gapirishingiz kerak, o'shanda tabiiy chiqadi. Chunki ba'zida agar siz ham ahamiyat bergan bo'lsangiz kerak, oxirgi payt ko'p bo'ldi, ko'p aydi shunaqa narsa, telefon qo'ng'irog'i bo'ladi, sizga ham qanaqadir moliyaviy xizmatlarni, aksiyalarni taklif qiladi, yoki misol uchun internet taklif qiladi, prosta sezasiz, to'g'ri. Qog'oz bo'yicha o'qiyapti, u ham noto'g'ri. Lekin skriptda yozilgan argumentlarni aytib o'tish muhim. Chunki argumentlar bekordan yozilmaganda u yerda, misol uchun, agar men bilsam, shu mana shu kompyuterni falon-falon xususiyati tufayli men aksariyat mijozlarim sotib olayotganini bilsam, demak, men tushuncham bo'lish kerakki, har bitta mijozga borganimda mana shu xususiyatni albatta aytib o'tishim kerak. Xato ketmaslik uchun, noto'g'ri jumlalarni ishlatib qo'ymaslik uchun odatda skript yoziladi. Skript, misol uchun, ba'zi bilasizmi? Xodimlar negativ jumlalar ishlatadi, misol uchun uzr siz bezovta qilyapman deydi. Hatto o'zi bekorchi o'tiruvdi narga odam bezovta qilyapman degandan keyin haqiqatan bezovta qilsam degan fikr paydo bo'ladi. Mana shu narsa, mana shunaqa noto'g'ri iboralar ketmasligi uchun, biror narsani xato aytib qo'ymasligimiz uchun yoki ba'zida endi hozir bu kompyuter oddiyroq narsa-ku, ba'zida katta uskunalar bo'ladi. Bu yerda detallar juda ham muhim. Uni sotayotgan odamlar odatda texnik ma'lumotga ega bo'lgan odamlar. Mahsulot shunchaki yaxshi, shunchalik yaxshi ko'radiki, ichidagi har bir ikir-chikirni gapirib bermoqchi bo'ladi. Lekin misol uchun siz korxona rahbari uchun sizga bu narsani muhim joyi yo'q. Sizga uni uskunada siz boshqa narsa, misol uchun svet tejashligi yoki misol uchun to'rtta odam ishlatmasdan uni bitta odam, bitta operator ishlatishi xususiyatni foydaga aylantirish kerak. Ha, misol uchun mana shu xususiyatni mijozning manfaatiga aylantirib bera olish juda muhimda. Shuning uchun skriptlarda aynan shu narsalar yoziladi. Shu nuqtaingizda ha, xususiyat aytib o'tish kerak, manfaat aytib o'tish kerak, lekin o'zini so'z bilan aytsa bo'ladimi? Aytsa bo'ladi, muammosi yo'q. Ketma-ketning o'zgartirsa bo'ladimi? O'zgartirsa bo'ladi, chunki aytganimda perevodlar har doim birdek ketavermaydi, shablonli bo'lmaydi. Ba'zida mijoz teskarisiga boshlash mumkin perevodni, tam narxidan boshlash mumkin, shunga o'xshagan narsa. O'zi mana shu sotish jarayonida liderlikni qo'liga olish, ya'ni savdo xodimi liderlikni qo'liga olib, mikrofon uni qo'lida bo'lishi juda ham muhimmi, yo'qmi? Juda ko'p targ'ov agentlar bilan ham ishlaganman, distributsiyani ko'p paytlar boshqarganman. Ba'zi targ'ov agentlar, savdo vakillari do'konga kirganda holatni o'zini qo'liga oladi. Qachon prezentatsiya qiladi, nima haqida gapiradi, narxini qachon aytadi, aksiyani qachon aytadi, biladi o'zi. Hatto mijoz do'konchi boshqa savollarni bersa ham, bu yanimda o'zini to'g'irlab olib, olib keta oladi. Ba'zilarni mijoz boshqaradi. Telefonda ham bu narsani kuzatsak bo'ladi. Qaysi holatda to'g'ri, mijozga moslashib ishlagan to'g'rimi yoki o'sha o'zini qoidasi bo'yicha? Mijozga moslashib, lekin liderstvani bermagan holda. Bunaqa qanaqa bo'ladi? Mana liderstva degani, masalan, agar telefonda gaplashadigan bo'lsangiz, liderstva degani ko'p gapirishmasdi. Liderstva degani holatni boshqarish degani, lekin holatni siz qachon boshqara olasiz? Ko'p gapirmasa, ko'p savol berganda boshqara olasiz. Savol bergan odam muloqotni boshqaradi. Mana siz misol uchun hozir intervyuimizni boshqaryapsiz. Men gapiryapman, lekin intervyuni siz boshqaryapsiz. O'shaning uchun hozir balki mikrofon meni qo'limda, men ko'proq gapirayotgandirman, lekin qaysi yo'nalishda ketishimizni, qanaqa savollarni yoritishimizni, u savollarni qanaqa yoritishimizni siz boshqaryapsiz. Savdoda ham shu narsa muhim. Ya'ni mijozni gapirtirish kerak, lekin yetakchilik, liderstvo albatta savdo xodimini qo'lda bo'lish kerak. Eng qiziq taraf shundaki, har qanday holatda savdo ham bundan mustasno emas. Odamlar liderstvani birovga berib olgisi keladi. Chunki liderstvo bu mas'uliyat. Uskuna olishga borsangiz, misol uchun, to'rt uskuna turgan bo'lsa, siz mutaxassisning fikriga tayanib olasiz uni. Nima uchun? Chunki agar o'zingiz olsangiz, xato qilib qo'ysangiz, u sizning xatoingiz bo'ladi. Lekin siz o'sha mas'uliyatni boshqa odamga bermoqchi bo'lasiz, endi to'g'ri, bekorga bermayapsiz, chunki u haqiqatan shu narsada bilimi bor, shu narsani biladi, ko'plarga sotgan, boshqa holatlarda ko'rgan har bitta uskunasini. O'shaning uchun siz haqli ravishda mas'uliyatni unga berib qo'yapsiz. Savdoda ham xuddi shunaqa. Murakkabroq narsa sotadigan bo'lsangiz, odatda mana keling, misol uchun, siz garovingizni oladigan bo'lsangiz, sizning xodimlaringiz menga reklama sotsa, qayerda joylashtirmoqchisiz degandan ko'ra, men sizga mana bu yerda, bu yerda, bu yerda joylashtirishni tavsiya qilardim desa, men uni tavsiyasiga ko'proq ishonaman, chunki shu bilan shug'ullanib yuribdi va uni gapiga ko'nishim tezroq bo'ladi. Chunki o'zim qaror qabul qilganimdan ko'ra, chunki o'zim qaror qabul qiladigan bo'lsam,
xato qilib qo'ymaymikan deb qaror qilish orqaga cho'zishni boshlayman. Bu holatda misol uchun xodim rahbarligini, o'sha yetakchilikni qo'lga olish kerak. Lekin qanday qilib bo'ladi? Buning uchun mendan bir nechta savollar so'rash kerak. Biznesim nimadan iborat? Nimalar sotaman? Mijozlarim kim? Bu mijozlarim qanaqa toifadagi odamlar? Ular nima qiziqtiradi? Shularni so'rab olgandan keyin keyin taklif bersa agar. Ya'ni yana meni gapirtiryapti, lekin o'zi yetakchilikni qo'llashlayapti. Hozir skriptlar haqida gapirganingizda bir narsa esimga tushdi. Mana shu kiyim-kechak do'koniga kirganimda darhol yonimga konsultant keldi. Buni ham o'zining qoidasi bor ekan deb aytmoqchiman. Mana menga yoqmagan tomonlarni aytmoqchiman hozir. Agar kiyim-kechak biznesidagi muxlislaringiz bo'lsa, shunga e'tibor qaratinglar. Haligi konsultant borligi yaxshi, lekin u meni shunday yonimda yuribdi-da. Ya'ni mendan bir qadam narida yuribdi. Nima narsa ko'rishimdan qat'i nazar darhol gap qo'shyapti. Razmer olib beraymi? Yoki bo'lmasa kiyib ko'rasizmi? Bu ba'zida odamga yoqmas ekan. Menga erkin tanlov qilib xotirjam aylanishimga yo'l qo'ymayapti. Ikkinchi tomoni bir narsa ko'rganimda aytaylik 500 ming va 900 ming turibdi. Nimaga bu 900 ming desam, narx 900 ming dedi. Nimaga narx shunaqa desam, rahbarlar shunaqa narx qo'yishgan dedi. U konsultant nima qildi hozir mana? U nima keragi bor? Agar u o'sha 900 minglikni tushuntirib bera olmasa degan joy. Men ham anonimiz juda o'xshar ekan. Men ham ko'p shunaqa narsalarga ahamiyat berib yuraman. Menga ham bu narsa yoqmaydi. O'zi savdo bo'yicha menejerlar bor va savdoga qarshilik qilish bo'yicha menejerlar bor. Hamida korxonada. Shunaqaga uchrab qolgan ekansiz. Unaqalar ko'proq. Ayniqsa mana shu sohada ko'proq. Kiyim-kechak sohasida yoki o'sha do'konlarga borsangiz, o'sha skript dedik, bu ya'ni nima gapirish kerakligi va xatti-harakatlar algoritmlarda, ya'ni O'zbekistonda bitta joyda endi do'kon nomini aytmayman hozir. Bitta joyda zo'r sotuvchini ko'rdim. Kiyim-kechak sotlardi u yerda. Kirdim, mendan boshqa o'z odam ham yo'q edi, yanglishmasam do'konda. Aylanganimcha sezib turibman. Qatidir o'zini ishini qilyapti, ya'ni ishini qilayotganini ko'rsatib turibdi. O'zi hech qanday chang yo'q, lekin ana qo'lga olganda qanoni olib changi artib yuribdi. Xuddi o'zini ishini qilgandek yuribdi. Lekin e'tibori sizda. E'tibori menda ko'zini qirasi bilan bar qarayapti, nimaga qarayotganimni. U yerga o'tib ketayotganda yaxshi tanlov falon joyda qilinganda o'tib ketdi. Ya'ni orqangizdan yurmadi. Ayniqsa hozir pandemiyadan keyin juda yoqmaydi, deb oldingizga birov yaqin kelib olib, orqangizda turib olib biror narsa gapirishni o'rgatishi noto'g'ri holat. Deb bilaman. Ha, uni ham tizimlashtirish kerak, ya'ni o'sha algoritmlar. Qachon mijoz oldiga borishimiz kerak? Zalda nimalar qilishimiz kerak? Ya'ni, masalan, uchun xodim zalda bo'sh turish kerak emas. Haqiqatan nimadir qilish kerak. O'sha chang artib turgani yaxshi ko'rsatkichida aslida. Lekin masalan, xodim o'tirish kerak. Xodim mijozni ko'z oldidan yo'q bo'lib qolish kerak emas. Ya'ni har doim uni qaraganingizda ko'ra olishingiz kerak sotuvchini. Uni tezda boshqalardan ajratib oladigan darajada bo'lish kerak. U ham sezib turish kerak, masalan, qarab turish kerak. Mijozni xatti-harakatlardan bilish kerak. Unga yordam kerakmi yo'qmi? Mijoz shu farqi o'sha tuflini oldingizda bunday qilib, yo'qdan qarayapsizmi? Demak, sizga yordam kerakda. Lekin misol uchun o'sha razmerni qidiryapsizmi? Demak, sizga yordam kerak. O'sha paytda kelish kerak. O'sha boyiga aytganimizdek, buni shu qonun qoidalar ishlab chiqilish kerak va xodimlarga o'rgatilish kerak va undan keyin nazorat qilinish kerak. Bizda na maktabda, na litseyda, na hatto oliy o'quv dargohlarida ham savdo ani yurg'izish deymizmi, savdo sohasida ishlashni o'rgatadigan soha yo'q-da. Juda ham ko'p muammo savdoga xodim qidirayotganda mutaxassis, bir qatdadir o'qib chiqqan mutaxassis topish qiyin. Ko'p holatlarda salpal tili bor, bir gap tushuntira oladigan odam olinadi-da, suvdagi qo'yiladi. Shu sohada ishlamagan yoki tartib bilan ishlamagan odamni suvdagi kirg'izib, o'sha skriptlar bo'yicha ishlatib yuborish jarayonini kompaniya rahbari qanaqa qilib tashkillashtirish kerak? Qattadir o'qitish kerakmi yoki o'zida ichki tizim qilish kerakmi? Ikkalasini ham qilish kerak. O'qitish o'zi aslida birinchi marta mijoz bilan muloqot qilishdan oldin o'zi o'qitishimiz kerak biz xodim. Lekin bizda unaqa bo'lmaydi, olamizda buni ishga tiqib qo'yamiz. Keyin qachondir bir 2 yildan keyin yoki qanchadan keyin balki o'qitarmiz uni. Suzishni o'rgansang, keyin suv qo'yib beraman. Shunaqa bo'lyapti-da. Misol uchun buxgalteriga hech qachon unaqa qilmaysiz-da. Buxgalterskiy atchotlaringizni dabdalasini chiqarsa, ertaga nalog bilan problemangiz bo'ladi. Ishlab chiqarishga unaqa qilmaysiz. Katta sirvingizni ketkazib yuborish mumkin. Lekin mijozni qiymatini hech kim tushunmaydi. Yo'qotilgan mijozni, xafa bo'lgan mijozni, konkurentga ketib qolgan mijozni qiymati tahlil qilinmaydi. Buyuk Britaniyaga borganimda o'sha ancha o'pit bilan borgandim, lekin baribir treningdan o'tmagunishcha, skriptni yodlamagunishcha, o'zingizga rahbaringizga va boshqa hamkasblaringizga aytib bermagunishcha sizga hech kim telefon olishga ruxsat bermaydi. Telefonni ko'tarib klient nomerini terishga ruxsat bermaydi.
boshqa bir tashkilotda deyarli birinchi yili taxminan bir 30 kun trening bo'ladi. 30 kun trening faras qiling. Birinchi yil o'zida mujozga borishingizdan oldin. Undan keyin sizni biror bir anunga nima edi? Ustozga biriktirib qo'yishadi. Kimdir nastavnik qiladi. Ya'ni siz bilan mujoz oldiga boradi, sizni tinglaydi. Masalan, distributorda ishlaganmizda ishlaganman deysa, supervisor shu ishni qilish kerak-da, masalan, mujoz oldiga olib borish kerak, birgalikda ko'rish kerak, keyin o'zi qilib ko'rsatish kerak, uni qilganini ko'rib, uni fikrini bildirish kerak va bu bir kunlik narsa emas-da, ba'zida bir tam 10-15 marta, 20 kun birgalikda ishlash kerak. Keyin xodimdan bir narsa talab qilishga haqli bo'lamiz-da. O'zi xodim tanlayotganda savdoga qanaqadir ko'rsatkichlarga qarab tanlash kerakmi? Tug'ma kimdir talanti bormi savdoda ishlashga yoki har qanaqa odamni yaxshi savdo vakili yoki savdo menejeriga aylantirish mumkinmi? Men bitta voqeani aytib bermoqchi edim, javob berishingizdan oldin. Biznesmenlardan bittasini tarixini eshitdim-da. 90-yillardan oldin, hatto Sovet tuzumi bo'lib turgan paytda bozorda go'sht sotadi. O'sha Chorsu bozorida gazlama sotadigan do'kon bo'lgan. Hali gazlama do'konini egasi direktori chiqib tashqariga chiqib sigaret chekib turganda haligi bolani qanchalik epchillik bilan, chunki bekitib sotishgan ko'p paytda go'shtlarni, qanchalik epchillik bilan go'shini sotayotganini, qanaqa so'zli ishlatayotganini, mijozlarni qanaqa ko'ndirib qo'yayotganini ko'rib, menda o'qigan xodimlar ham hatto shunchalik qila olmaydi. Haligi odam bolani, endi o'smir bo'lgan, ishga taklif qilgan gazlama sotishga. Bu sohada o'qimagan odam va gazlamani ham eng ketish qiyin bo'lgan qismiga qo'ygan, chunki riskovat qilmagan, asosiy qismiga qo'yishga. Bir haftadan keyin o'sha eng ketmaydigan turi gazlamani eng zo'r sotilishi boshlagan. Natijada haligi bola o'tdi, lavozim oshgan, keyinchalik gazlama bazasiga o'tgan, hatto shu darajaga chiqqan ekanlarki, Rossiyaga borib, katta-katta zavodlar bilan kelishuvlar qilib, O'zbekistonga aynan qaysi gazlama kelish kerakligini hal qiladigan darajagacha chiqqanlar-da. Bu narsa tug'mami? Chunki ularga hech kim bunaqa skriptlarni o'rgatmagan. Shunaqa. Yoki har qanaqa odamni skript asosida o'rgatsa bo'ladi. Mamlakat statistika bor-da, bu liderlarga taalluqli, lekin men o'ylaymanki, anunga o'tqizsak ham bo'laveradi savdo sohasiga ham. Kozis bilan Pozner degan olimlarni yetakchilik liderlari degan kitobi bor. O'sha yerda ular mana shu savolni muhokama qilishadi. Ya'ni bu liderlik tug'mami yoki keyin olinadigan, keyin qabul qilinadigan ko'nikmami desa, bir necha 15 yil davomidami aniq qilishgan, kuzatishgan, odamlarni kuzatishgan, har xil yoshdagi odamlarni kuzatgan. Va shu xulosaga kelishganki, 2% odamda yetakchilikka tug'ma talant bo'lar ekan. 2% odamda. 2% odamda absolyutni shu narsani qila olmaydigan ani bo'lar ekan holat, ya'ni yetakchilik hech qanaqasiga yaramaydi. O'rgatsangiz ham yaramaydi. Qolgan 96% odammi deydi, anus bor, grafik bor, qanaqadir darajada o'rgatsa bo'ladi deydi. Savdoda ham xuddi shunaqa. Hammamiz uchratganmiz shunaqa savdo xodimlarini, aytasiz, attang seni savdoga qo'yishibdi deysiz-da. Ya'ni jilmayishni bilmaydi, qo'pol gapiradi, boshqa narsa. Uni o'rgatsangiz ham foydasi yo'q-da. Treningda, trening kelgan, odat trening o'tkazsak, kelgan ishtirokchilarga aytamanki, odatda treningda 30% odam manfaat olib ketadi-da. 70% unchalik yaxshi manfaat ololmaydi, sababi treningdan keyin hech nima qilmaydi. Orasida bir juda kam, lekin bari shunaqalar bor. Rahbariyat etgani uchun treningga keladi. Ya'ni shuncha nima deydi? Imkoniyat yaratib berib, ani qilib ham jilmayishni bilmaydi. Kurs biror bilan bir ani qilishni bilmaydi, muzokara qilishni bilmaydi. O'rgatganingiz bilan foydasi yo'li bor, lekin aksariyat odamni o'rgatsa bo'ladi shu narsaga. Endi bu hozir tug'ma talantda yosh bola bo'lsa ham, lekin yoshligidan 6, 7, 8 yoshdan shu narsa bilan shug'ullanayotgan odamlar bor-da. Bozor o'zi odam o'rgatadi. Bitta odam olmagandan keyin, ikkinchi odam olmagandan keyin, lekin baribir atrofda qanaqadir kimdir ko'radi, model degan narsa bor-ku, relevant model deydi. Birovni ko'radi, qanaqa qilayotganini, o'shandan o'rganadi, ikkinchisidan o'rganadi. To'g'rimi? Ba'zida aytaman o'zim ham, ba'zida ko'radi shu sotuvchilarni, hech kim bilan o'rgatmay, hech qanaqa treningdan o'qmay, lekin aniq biladi nima qilish kerakligini. Bir marta televizor olgani, malikaga bordim. Endi bilasiz, mana shunga o'xshagan xona hammada, hammada bir xil, hammada assortiment ham bir xil. Devorlarga televizor osib tashlagan. Televizor olmoqchi edim, desa, yaxshiroq tanlang dedi. Ko'p televizor. Munis qanaqa qilsam, bu yaxshi, munischi, bu ham yaxshi, munischi, buni ham yaxshi. Xullas, hammasi yaxshi bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'lgandan keyin qaror qabul qilishga qanaqa qilasiz? Qiynalasiz. Xato bo'lib qolmasin deysiz. Xullas, chiqib ketdim yerdan, boshqa do'konga kirdim. Ikkinchi do'konga, uchinchi do'konga kirdim. Bir yigit o'tirib ovqatlanib o'tirgan ekan.
televizor kerak edi desam, shu hamma narsasini qo'ydi, o'rnidan turib, qatga o'rnatmoqchisizdi. Va falon xonaga. Razmeri nechi xona? Va falon. Kim ko'radi? Kim ko'radi? Falon chiqdi. Nima ko'radi? Futbol ko'radi. Juda ham yaxshi. Xullas, unda ham shuncha, unda ham bir 15 ta televizor osilib turibdi. Agar yoki buni oling yoki buni oling dedi. Faqat ikkalasining razmitsasi dedi, bunda dedi, televizorning ikkita karta, bunisi bitta karta. Ya'ni 15 tadan menga ikkitagacha tushirib qo'ydi anona viberni. Keyin turib-turib men qarab turganimda to'rt netimdi. Ma'mun soniy o'yinda 3 yildan beri turibdi, bitta ham shikoyatim yo'q. Tamom. Bo'ldi. Ish bitdi. U bola treningga borganmi? Yo'q, treningga bormagan. Prost odamlar bilan gaplashib, shu sohada necha yildan beri ishlab, baribir ko'nikmadi bu ham. Lekin afsuski biz faqat o'sha 2% odamni topolmaymiz. Butun O'zbekistonga yetmaydi. Demak, mana juda ham hozir qiziq insight etdingiz mana o'zim uchun. Haqiqatda korxona rahbarlari buxgalteriyaga malakali mutaxassislarni jalb qiladi. Ishlab chiqarish jarayoniga malakali mutaxassislarni jalb qiladi, lekin savdo bo'limiga bo'sh bo'lgan odamni topadi. Jiyani, qo'shnisi, tam qarindoshi, kelamni o'tirib, ramni sot deydi-da. Eng muhim bo'lgan joylardan bittasi korxonani nima yurg'izuvchi butun daromadni keltiradigan qismiga juda e'tiborsizlik bilan na o'zida ko'nikmasi yo'q, na bir bu sohada o'qimagan bilimga ega emas. I natijada keyin korxonani bankrot bo'lishiga yoki daromadlar tushib ketishiga sababchi bo'ladi. O'zi korxonalarda audit o'tkazganda birinchi beradigan savolim prioritet bo'yicha savdo bo'limi qaysi nechinchi o'rinda desam, hammasi birinchi o'rinda deydi. Kim bir savol berma, agar aytaman, xos xodimingiz borib turib, buxgalteriyaga borib turib, menga falon kompaniyaga dokument qilib beringlar desa, buxgalteriyangiz atchot qilib o'tirgan bo'lsa, dokument hammasi atchotdan tashlab dokument qilib beradimi mana savdo xodimiga yoki haydavoradimi desam, ko'pchilik haydavorad deydi. Prioritet emas bizda savdo, biz prioritet deb o'ylaymiz, lekin prioritetga olib keladigan harakatlar qilmaymiz. O'shalardan shu bitta ko'rsatkich aytganingizdek, topgan odamimizni savdoga qo'yaveramiz. Tizimlashtirish nafaqat jarayonlarda, balki shu o'qishda ham bo'lish kerak. Ya'ni nimani o'rganish kerak, nimadan keyin nimani o'rganish kerak, uni qanday qilib ishlatadi, uni ishlatish darajasini tekshirib ko'rishimiz kerak, attestatsiyalar bo'lish kerak. Qanaqadir bir grading va sistema bo'lish kerak, ya'ni uni baholash, xodimni baholash, bu xodimni bitta pog'onadan ikkinchi pog'onaga o'tkazish tizimi bo'lish kerak korxonada. Chunki to'g'ri aytasiz, bozorda tayyor specialistlar yo'q. Bizda shunaqa bir holat bo'ldi, bir yaxshi tanishimiz do'stimiz kvartira sotadi. Qurib sotadi. Bir kun aytdilarki, bizga bitta xodim kerak savdoga. Shu paytda boshqa tashkilotiy xodim menga chiqdiki, men ishimdan ketdim. Mabodo agar tanishlarda shunaqa ish bo'lsa, menga aytingiz. Men bilaman, zo'r sotuvchi edi. Haqiqatan juda katta sdelkalar qilardi, ko'p vaqtida planlarni bajarardi. Men tavsiya qildim odamga, ikkalasi uchrashdi, zo'r bo'ldi. Bir-biriga yoqdi, ishlashni boshladi. 6 oy ichida bitta ham kvartira sotmadi shu odam. Chiqib ketdi, eski ish xonasiga qaytdi, 2 haftadan ichida ikkita kontrakt qildi, 100 millionga, 90 millionga, 110 millionga. Ya'ni bitta joyda zo'r ish berdi degan ikkinchi joyda zo'r ish berishi aniq bo'lmasligi mumkin-da, uni baribir o'qitishimiz kerak. Shuning uchun aytdingiz, savdoda ishlamagan odam o'qitish bo'lsa, savdoda ishlagan bo'lsa ham o'qitish kerak. Shunaqa tashkilotlar bor, bir kuni bir tashkilotga uni hozirdim 2000-chi yil ekan, 2002 ekan. Ana topshirdim, zayavka topshirdim, ishga kirishga. 7 ta odamni boshqa davlatda intervyu qildi. Men ham bordim, menga rahbar aytyapti. Sen 7-chisisan, 6-tasi sendan tajribasi ko'p va sendan yoshi ham kattaroq, tajribasi ham kattaroq. Nima uchun seni olishimiz kerak? Degan savol berdi. Men to'g'risini aytsam bilmadim, chunki men borgan bolalarni yarmisini bilardim. Bilardim, shu haqiqatdan kuchli bo'ldilar. Men aytdim, to'g'risini dedim, men bilmayman dedim. Siz o'rningizda bo'lganda men narigi bo'la olardim dedim. Aytdiki, lekin biz seni olishimizga sabab senda o'pit yo'q dedi. Biz o'zimiz o'rgatib olamiz. Ba'zida boshqa korxonalarning o'piti bilan kelganlar ba'zi korxonalarga to'g'ri kelmaydi. Lekin biz yo'lchi o'pitsizni olamiz, tajribasizni olamiz. Unga o'zimiz kerakli qadriyatlarimizni, o'zimizni tushunchalarimizni singdiramiz degan ma'noda. Ya'ni oq qog'oz bo'lsa yozish oson-da. Shunaqa ma'noda. Hatto o'shaning uchun bu yerda muammo yo'q, shu bozorda tayyor mutaxassislar yo'q. Baribir sizning korxonangizga idealni to'g'ri kelgan tayyor mutaxassis bo'lmaydi. Ba'zida hatto zararga ham ishlash kerak. Uni ham misol uchun o'zingiz ham ko'rgandirsiz tajribangizda, targ'ibli agentlarning orasida misol uchun tikuchka katta-da. Bittasi kelib qoladi, siz boshqa korxonani olib qo'yasiz. Unga falon ish qilgin desa, "Ya, biz o korxonada bunaqa ish qilmasdik, bunaqa qilardik" deydi. To'g'ri. Qolganlarni ham buzishni boshlaydi. Men tajribamda 14 yil distributsiyani boshqargan bo'lsam, qaysi agentlar muvaffaqiyatliroq chiqqan desa, xuddi siz aytayotganingizdek, o'zim noldan boshlab olib tarbiyalaganlarim ko'proq muvaffaqiyatli bo'lgan, keyin boshqa joyda zo'r bo'lib ishlab yurgan agentdan ko'ra.
Aynen siz aytgan narsa bo'lgan. Salada unaqa ekan, bizda ham unaqa edi, bizda oylik bunaqa hisoblanardi deb turib, o'pshi anaqa muhitni buzgan, ishga ketishi kerak bo'lgan energiyani bahslashishga nima to'g'ri kelmasligini aniqlashga ketqizishadi. Shunaqa. Ba'zi bir korxonalar aytadiki, asosan yevropeyskiy, g'arbiy korxonalar aytadiki, yaxshi dedi, yangini ola qolmaydik dedi. Lekin bu misol uchun nachalniy uravindagi. Ba'zi bir korxonalar misol uchun o'zini ichidan yetishtirsa, ba'zi bir korxonalar aytadiki, yo bizga deydi, tashqaridan olib kelamiz deydi. Misol uchun Kenning korxonasida ularga o'sha sohadan chiqishingiz shart emas. Hatto texnika ishlab chiqaruvchidan chiqishingiz ham shart emas. Yaxshi mutaxassis bo'lsa, NASA'ning mutaxassisi bo'lsa ham olaveradi. Sodada hech qachon ishlamagansiz, lekin NASA'ning mutaxassis, xo'p, NASA'dan balki o'rganadigan narsalarimiz bordir deydi. Sizni marketing menejer ham olib qo'yaveradi ishga. Ya'ni holatga kelib chiqib, menimcha eng muhim narsa o'sha qadriyatlar bo'lsa, o'sha qadriyatdan kelib chiqqan holda qolgan hamma narsani o'rgatsa bo'ladi mana bu qarasa. O'sha agar 2% ga tushib qolmasangiz, o'rgatib bo'lmaydigan odamga tushib qoladi, lekin uni menimcha agar tizim to'g'risida gaplashamiz, agar xodimlarni tanlash tizimi to'g'ri yo'lga qo'yilgan bo'lsa, unaqalarni сразу birinchi amalda filtr qilib yuborasiz o'z aslida. Endi mana muxlislarimiz uchun bir xulosa qiladigan bo'lsak, shu paytgacha hozir gaplashgan gaplarimizni korxonada savdo bo'limi bu juda asosiy qism. Birinchi o'rinda prioritetda turish kerak. Va uni tashkil qilishda, u yerda xodimlarni olishda juda ham e'tiborli bo'lish kerak va xodimlarni ishlash tizimini ham to'g'ri qilish kerak. Xodimni qabul qildi ishga. Endi unga skriptlarni ko'rsatish kerak, ishlash tizimini. Shu yerda mana savol tug'iladi. Qanaqa qilib? Mana Nil Rekhim degan odam bo'lgan, savdoda to'g'ri sotish tizimini tashkil qilish uchun o'zining qoidalari bor. Spin deyiladi. Shu spin haqida ham balki ko'pchilik eshitgandir. Sizni bir talqiningizda eshitdingmi? Spin prodaja, spin savdo, ya'ni spin so'zi ingliz tilidagi 4 ta so'zi birinchi harflardan olingan. Sotuvning spin texnologiyasi. Bu holatni aniqlovchi, muammoni aniqlovchi, yuzaga chiqaruvchi va yo'naltiruvchi savollar bilan bog'liq 4 masalaga asoslangan texnika. Bu texnologiyaning asoschisi Nil Rekhim o'zining Spin sotuvlar kitobida ushbu texnologiyadan foydalanish uslubi va afzalliklari haqida batafsil tushuntirish bergan. Spin texnologiyasi jahonning 23 davlatida tuzilgan bitimlarni 12 yil davomida sinchiklab o'rganish va tahlil qilish natijasida yuzaga kelgan. Spin texnologiyani qo'llash haqidagi kitoblar marketologlar, menejerlar va boshqa mutaxassislar orasida katta talabga ega. Spinning amaliy ahamiyati juda katta bo'lib, vaqt o'tishi bilan bu texnologiya yanada mashhurlashmoqda. Nil Rekhim katta grant olganda bir nechta yirik korxonalardan, o'sha Xerox'ga o'xshagan korxonalardan va tadqiqot o'tkazgan. Tadqiqot uzoq yillar davom etgan va mana shu yillar davomida ular bir necha 10 minglab mujoz bilan uchrashuvlarni va telefon orqali suhbatlarni yozib olishgan va ularni tahlil qilish asnosida shu xulosaga kelishganki, eng zo'r sotuvchilar gapiradigan sotuvchilar emas, savol berib tinglashib biladigan sotuvchilar degan xulosaga kelingan. Va xo'p, shunaqa ekan, demak, savol berishi yaxshi savol beradigan sotuvchilarimiz zo'r sotar ekan, davayt savollarni o'rganamiz degan. Ikkinchi anon kelgan. Ikkinchi etap savollarni o'rganishsa, savollarni 4 ta qismga bo'lib chiqishgan. O'shalardan birinchisi misol uchun situatsionniy savollar, SS harfi situatsionniy savollar bo'lgan. Ikkinchisi problemniy, uchinchisi izvlekayushiy deydi, ya'ni mujozni muammosini oqibatlarini ko'rsatib beradigan savollar. Ya'ni ular u xodimlar mujozga agar bunaqa qiladigan bo'lsangiz, sizda mamnaqa yoki bizni uskunani olmasangiz, eski uskunani ishlasangiz, sizda bunaqa muammolar kelib chiqadi. Bu muammolar sizga shuncha million dollarga aylanadi demaganda, ular so'ragan shu narsalarni. Agar mamni ishlatadigan bo'lsangiz, 3 yil ichida производствоңiz mana shunaqa darajada bo'lsa, qancha pulni ishlab topa olmaysiz degan savol bergan. Ya'ni mujozni shu haqda o'ylashga majburlagan. Va undan keyin napravlayish, ya'ni biz agar mahsulotimizni oladigan bo'lsangiz, napravlayish savollar, unda qanaqa afzalliklarga yana erishardingiz degan savollar orqali sotish texnikasini spin texnika deyilgan, odatda yirik narsalar, qimmat narsalar, murakkab narsalarni sotishda ishlatiladigan texnika. Misol uchun stakan, suv, sok bo'ladigan bo'lsa, u texnika ishlatish hojati ham yo'q va samarasiz ham. Chunki spin texnikasini o'rgatish ham bir o'zi xarajat turadi. Ikkinchidan murakkab narsalarni sotadigan xodimlarni malakasi yuqori bo'lishi kerakligi uchun ularni narxi ham balandroq. Asosan B2B da qo'llaniladi. Asosan B2B da qo'llaniladi. B2B da ham iloji boricha
aytad yirikroq qimmatroq narsalarda misol uchun yoki xizmatlarda yoki uskunalarda tovarlarda ishlatiladi. Yaxshi texnika uni ham aytganimizdek o'rgatiladi. O'rgatishda ham o'sha ketma-ketlik bor. Birinchi navbatda o'sha spinni o'rgatishdan olib skript yozib berganingiz o'zi kifoya qilmaydi, chunki siz agar uskuna sotadigan bo'lsangiz, ishlab chiqarish uskuna sotadigan bo'lsangiz, siz nafaqat o'zingiz produktingizni bilishingiz kerak. Ya'ni buni bilishingiz aniq kerak, ya'ni 100% sizga produktovi trening o'tilish kerak. Lekin siz mujozi ham biznesini bilishingiz kerak. Chunki uskunangiz deylik, xuddi shu uskunani o'zini kolbasa ishlab chiqaruvchi ham ishlatishi mumkin deylik. Xuddi shu uskunani ham konfet ishlab chiqaruvchi ham ishlab chiqaradi. Lekin ikkalasi ikki xil xususiyati uchun sotib olayotgan bo'lishi mumkin-da uskunani. Ya'ni ularning biznesini tushunish, ularning og'riqlarini bilish juda muhim. Demak, biz ularga mujoz haqida ham informatsiya berishimiz kerak. Mahsulot murakkablashgan sari mujoz mahsulot uchun emasda sotuvchining ekspertligini ham sotib oladi u bilan birgalikda. Ya'ni shuning uchun biz ekspertlik degani sotuvchi o'zini sohasida emas, uni sohasini ham bilish kerakda. Tekstilni korxonalarga sotadigan bo'lsangiz, tekstilchilar duch keladigan muammo, shu производствосида duch keladigan muammolarni bilishingiz kerak. Konditorga konditor duch keladigan muammolarni, ya'ni o'sha mijozingizni ichki muammolarini mijoziz darajasida bilishingiz kerak, shunda sizni hurmat qilishni boshlashadi. Undan keyingi etap уже mana biz mahsulotimizni o'rgatdik, mijozning muammolarini o'rgatdik. Endi ikkalasini bog'lash uchun o'sha spin savollarini ishlab chiqib beramizki, shunda u tushunsin, ha, mana bu xususiyatim mijozi mana men bu muammosini hal qilib berar ekan degan tushunchaga ega bo'lsa, o'shanda o'sha skript bilan ishlatish ham oson bo'ladi. Boshda aytib o'tdim, ba'zida telefon qilishadi, sezasiz skriptdan o'qib berayotganini. Sabab juda ham oddiy, u odamlar na mijozi biladi, na mahsulotni zo'r biladi, yoki mahsulotni zo'r bilish mumkin, mijozi tushunmaydi. O'sha skript yozib berishgan. Bir kun bittasi telefon qilib, nimadir sotishga harakat qildi, keyin yo'q kerak emas, as nima bilan shug'ullanasiz? Haqiqatan telefon nima oldingiz? Internetda qaramaysizmi nima bilan shug'ullanishimni? Ya'ni tayyorgarchilik yo'q, mijozning muammosini tushunish yo'q. Muammosini tushunmaganingizdan keyin mahsulotingiz zo'r bo'lsa ham, uni muammosi bilan bog'lab bera olmasangiz, mijoz olmaydi. Ana undan keyin adaptatsion period bor, misol uchun korxonada. U ham albatta tizimlashtirilish kerak. Ya'ni mijoz kechasi xodim keldimi, birinchi kuni nima qilish kerak, ikkinchi kuni nima qilish kerak, bir haftadan keyin nimalarni o'rganish kerak, ikkinchi haftada nimani qila olish kerak, uchinchi haftada qaysi mijozlar bilan uchrashish kerak, nimalarni taklif qilish kerak degan narsa yozib chiqilgan bo'lishi kerak. Va mana shu nuqtada unga shu bitta odam qo'yilib, shu ustoz qo'yilib, u doimiy ravishda uni kuzatib, qanaqadir yo'naltirib, nazorat qilib yuradigan xodim bo'lishi kerak. O'shanda bitta bir 2 oyda, 3 oyda mahsulotning murakkabligiga qarab yaxshi bitta malakali xodimga ega bo'lamiz. Endi u xodimga ega bo'lganingizda u qaqadir ketaman deb qoladi. Ketaman deb qolishi mumkin. Ularni ushlab qolish ham bitta. Buni boshqa taraf bordi. Bitta korxonaga yangi rahbar kelibdi, aytibdiki, xodimlarimizni o'qitishimiz kerak. Agar mana pul sarflashimiz kerak o'qitishiga, mijozlarni ularni o'rgatishimiz kerak bo'lsa, bo'lmasam bo'lmaydi desa, moliya bo'yicha direktor o'qitishga o'qitamiz u ketib qolishdan qo'rqaman degan ekan. Shunga direktor aytibdiki, yo, men ketib qolishdan qo'rqmayman, men o'qitmasak-u bizda qolib ketishdan qo'rqaman degan ekan. O'shanga agar o'qitmasangiz, da sizda qoladi, lekin unaqa mutaxassis nima qilasiz? Bu birinchisi, ikkinchisi, xodimlarni ketib qolishi unaqa yomon narsa emas, agar juda katta chekuchka bo'lmasa. Odatda kam, birinchidan kamdan-kam xodimlar yaxshi kompaniyaga ketishadi. Kompaniya yaxshi bo'lsa, uncha odam ketgisi kelmaydi. Ikkinchidan, xodimingiz ketib qolgan taqdirda ham, faraz qiling, rivojlantirdingiz, pul tikdingiz, o'rgatdingiz, 2-3 yildan keyin zo'r mutaxassis bo'ldi, boshqa kompaniya olib ketdi. Ikkinchisi bo'ldi, uchinchisi shunaqa bo'ldi. Sekin-sekin sizning xodimlaringiz soha bo'yicha tarqalish boshladi. Ertaga ulardan biroz so'rasa, qatta ish boshlagansan desa, falonchi kompaniyadan baribir iliq anu bilan gapiradi, agar kompaniya biror narsa olgan bo'lsa. Men bir paytlar Hilti degan kompaniyada ishlaganman, Liechtensteinda joylashgan kompaniya. Ketganimga 13 yil bo'ldi. Haligacha juda eng zo'r taassurotlar u kompaniya haqida. Endi mana misol uchun intervyuda gapirib beryapman shu gapni. Kompaniyaga HR brendi yaratib beradi. U odamlar ham qayoqqa ketadi, kompaniya to'g'risida iliq fikr bildiradigan bo'lsa, kompaniyaga kompaniyani HR brendi kuchaygan sari u boshqa xodimlarni jalb qilish yengillashadi. Yangilarni ham, malakalilarni ham, o'sha qayerda ishlab kelganlarni ham. Shuning uchun o'qitsangiz ketib qolgan muammo emas, prosta boshqalarga mayli maktab anusini vazifasini aniq berayotgan bo'lasiz, kamida savobga ega bo'lasiz. Atak aytganimdek, bar HR brand sifatida qaytib keladi, bar ba'zi shunaqa bo'ladi, xodim ketib qoladi, yana qaytib keladi. Bunaqa holatlar ham bo'ladi. Sizning korxonangiz nima bilan shug'ullanishini bilmayman, lekin aniqlik bilan aytolamanki, xodimlaringizning yarmisi
نه محصولاتیزی یخش بلده، نه مجازلریزی بیزنسی یخش چونده. رقابت داشت مخده موفقیت دیشلشیز اوچون، اولارنه ارگتشیز، اولارنه رواجلنترشیز کرک. اوزن سوداسنه حقده قیقر واتکن آدم لگه بر مسلحت بریلیده حاضر. چونکی کب ترقلگن نرسه بوشه، بو ساخت دیشلمگن بالان آلده، تجربه یو، بلم یو، اقوه یو، ارگتده، xatolarga tur beradi, to'g'rimi? O'sha odammi? Qanaqadir bir darajaga chiqqandan keyin o'sha xodim kattaroq oylik so'rashni boshlaydi. Tushunmaydiki, bu kecha bilmasdi ish nimani, bu korxonada o'rgandi, o'rgatdi, qancha xato qildi, qancha zarar keltirdi, shularni korxona ko'tar berdi. Endi ozgina payt shuni ishlab oqlash kerak. Yo, men endi yaxshiroq bo'lib qoldim, menga 500 ming ko'proq oylik taklif qilishyapti degan holat kelib chiqadi. Albatta, u holatda korxona rahbari qiynaladi. Shu holatda motivatsion tizim degan narsada haqida o'ylashni boshlasangiz, xodimlarni ushlab qolish uchun ertaga kimdir ozgina kattaroq oylik taklif qilganda ketib qolmasligini yo'llari ham bormi? Mana hozir biz motivatsion tizim deganda oylikka qaraymiz-da, lekin bitta shunaqa gap borki, biznesda xodimlar korxonaga keladi-da, lekin rahbardan ketadi degan bor. Gap bor-da. Ya'ni rahbardan qoniqmaganligidan yoki undan biror narsa o'zi o'rgana olmayman degan holatda yoki misol uchun rahbar qanaqadir nohaqligidan ketadi korxonada. Korxonada to'g'ri oylik uchun ketadiganlar ham bo'ladi. Lekin pog'onasi o'sgan sari faqatgina oylik uchun ketib qoladiganlar soni kamroqda. Misol uchun boshqa joyga rivojlanish uchun ketadi, boshqa narsa uchun ketadi. Ya'ni biz faqat motivatsion tizim deganda faqatgina oylikni nazarda tutishimiz kerak emasdi. Zo'r oylik olib turgan joydan ketganlarni menimcha hamma tanishlarimiz bor. Bor. Dedi, oyligim yaxshi edi, lekin mamlaqa holatida ketdim dedi. Oylik muhim narsa. Lekin asosiy narsa emas. Asosiy narsa emas. Ya'ni oylik sizni demotivatsiya bo'lishingizdan asraydigan narsa. Ya'ni oylik yaxshi bo'lishi sizni demotivatsiyaga bormasligingizga aniq qiladi, yordam beradi. Lekin motivator sifatida ishlamas ekan yoki qisqa vaqt ishlar ekan. Odatda 2-3 oy ichida odam yangi oylikni o'rganib qolar ekan va yana ko'proq xohlayverar ekan. Ruschada maqol bor-ku, chudo bivay 3 dnya deydi. Qancha oylik bersangiz ham haqiqatan aytganingizdek, qanaqadir muddatdan keyin u kinga u mana oyligimda. Shunaqa. Hatto men bilsam-ki, shu do'stimga prosto ochib berdingiz. Ha, va bu yerda ikki qismga bo'ladigan bo'lsak, o'sha motivatsiyani birinchisi agar moddiy motivatsiya bo'ladigan bo'lsa, ha, to'g'ri, demak biz unga qanaqadir endi xodim ham haqqi bor-da so'rashgan narsamiz elani, chunki to'g'ri 3 yil ichida uni o'rgatishdi, lekin 3 yil ichida u ham qanaqadir vazifalarni bajardi-ku. Ya'ni u zo'r mutaxassis bo'lib bir kunda bo'lib qolmadi-ku, bitta treningdan keyin bo'lib qolmadi-ku-da, to'g'ri. Unga kompaniya trening ham berdi, qanaqadir e'tibor ham berdi, boshqa narsasini ham qilib berdi. Lekin hozirgi sharoitda baribir nima edi, ikki tomonda ham adolat bo'lishi kerak-da. Yo'q, men senga o'rgatdim, shuncha oyligini ko'tarmayman deysh ham noto'g'ri, agar bozorda bu bolaning narxi yuqoriroq bo'ladigan bo'lsa. Ya'ni kamida shu bozori narxini, bozori oyligini berish kerak. Ikkinchi qismki, u oylikni prosta oshirganingizdan aytganimizdek shu juda ham tez moslashadi odam, o'rganib qoladi shu oylikka. Shuning uchun oylik nimadir qanaqadir ko'rsatkichlar bilan birgalikda oshishi kerak. Ya'ni mana shu narsaga erishasan, mana shu narsaga erishgansaning oyliging ham oshadi. Planni shunchaga bajarsang, shuncha bo'ladi, yoki misol uchun shuncha yangi mijoz olib kelsang, shuncha bo'ladi. Fiksirovni qismi bo'ladi, almashuvchan qismi bo'ladi. Shu almashuvchan qismiga qanaqadir bir xatti-harakatlar uchun, natijalar uchun bonuslar qo'shib borilsa, oylik qo'shib borilsa, o'shanda oylik oylikning kamligi qanaqadir demotivator bo'lmaydi. Yoki oylik kam bo'lsa, xodim bilish kerak, ya'ni to'g'ri aytilgan narsalarga, kelishilgan narsalarga erishmadim, shuning uchun bu oy kamroq ekan. Keyingi oy men bunaqa harakatlarni qilaman-da, harakat qilib erishaman, bunaqa oylik chiqadi degan tushuncha bo'ladigan bo'lsa, unda bu oy o'zi aslida bu aytaman-ku, oylik masalasi unaqa murakkab joy emas. Kimdir menga agar ko'proq pul kerak bo'lsa, zo'r gap bo'lish mumkin emas. Savdo xodimi shunaqa bo'lishi ham kerak o'zi aslida. Chunki ish qiyin, telefonda qiyin sotishda. Mijoz oldiga borishingiz kerak bo'lsa, distributsiya bo'ladigan bo'lsa, jaziramada ham, qorda ham, yomg'irda ham ko'chada yurishingiz kerak. Yoki sizga yoqmagan emas, endi ba'zi bir mijozlar qo'pol bo'ladi. Lekin qo'pol bo'lmasa ham rad javobini beradi. 20 ta rad javob eshitganingizdan keyin odam manasi tushib ketadi baribir. Ruhiyatiga ta'sir qiladi. Oylik shu joyda salgina stimul, rag'batlantiruvchi omil bo'ladi. Ya'ni mana shu narsani qilishim kerak, sabab pul topishim kerak. Shuning uchun
xodimni savdo xodimini pul topishini istagi i ko'p pul topishini istagi bu yaxshi omil. Buni faqat to'g'ri ishlatish kerak rahbar. Pajalost qancha xohlasa ishlasin. Faqatgina qanaqadir bir anular ko'rsatkichlarni belgilaymiz. O'sha ko'rsatkichlar to'g'risida kelishamiz siz bilan. Qog'ozga qo'l qo'yamiz. Shunga erishsang shuncha olasan, bunga erishmasang mana buncha olasan degan narsaga qo'l qo'yiladi. Va u yerda faqat savdo hajmi emas, bir nechta kriteriyalar bo'ladi, bir nechta KPI'lar bo'ladi. O'shanga erishadigan bo'lsa, marhamat, olsin pulini qancha ko'p olsa haqqi. Radmila Lukich degan bitta prodaja bo'yicha avtor va trener bor. O'sha yaxshi gap aytgan. Sotuvchilarga katta oylik berish hali bitta ham korxonani ano bankrot qilmagan deydi. Sababi ularga prostak bermaysiz, ular olib kelgan pulini evaziga berasiz. Xodimni korxonada ushlab qoladigan narsalar, oylikdan tashqari, o'sha korxonaning qadriyatlari, korporativ muhit desak, endi savdo qismini oladigan bo'lsak, KPI'ni to'g'ri qo'yish qanaqa bo'ladi? Chunki ba'zi holatlarda ko'ramiz, noto'g'ri KPI qo'yilgan sababli yo oylik nezaslujenniy katta oylik chiqib ketadi yoki nezaslujenniy kam oylik chiqadi, bu ham demotivatsiya bo'lishi mumkin. Qanaqa holatda to'g'ri bo'ladi? KPI'larni belgilayotganimizda ikkita narsaga ahamiyat berishimiz kerak. Birinchisi KPI'lar o'zi ikki xil bo'ladi. Bittasi jarayoniy KPI deydigan bo'lsak, ya'ni sizni xatti-harakatlaringizni belgilab beruvchi ko'rsatkichlar, ularning samarasini o'shanga erishmayotganingizni ko'rsatib beruvchi ko'rsatkichlar bo'lsa, ikkinchisi natijaviy, ya'ni shu harakatlaringiz qanaqa natijaga, qanaqa moliyaviy natijaga olib kelayotganini ko'rsatkichlari, KPI'lar. Va yaxshi KPI tizimida ikkalasining kombinatsiyasi bo'lishi kerak. Ya'ni men faqat sizga savdoni oshirishingiz uchun pul beradigan bo'lsam, boyagi holat ro'y berishi mumkin. Ya'ni savdoingiz qanaqadir bir sabablarga ko'ra bir omadingiz chop qoldi, qaysi bir kompaniya juda katta abyomda oldi sizdan. Shuni hisobiga ko'p pul olishingiz mumkin. Aytganingizdek, bir nima qilmasdan turib neza sujuna. Shuning uchun ikkinchi qismi sizni o'sha bonusingizni bir qismi harakatlaringizga beriladi. Ya'ni nechta mijoz bilan uchrashdingiz. Shunda shunaqa bo'lmasinki, o'zi bitta mijoz bilan uchrashdingizda, katta kontrakt qildingizda, shu bilan boshqa hech bola qilmasdan o'tiradigan bo'lsangiz, u aniq keyingi oylarda savdo tushishiga olib keladi. Shunaqa bo'lmasligi uchun men sizga demak, o'sha xodimimga uchrashuvlar bo'yicha KPI qo'yishim kerak. Natijasidan qat'iy nazar. Natijasidan qat'iy nazar, masalan, bonusni bir qismi uchrashuvlar uchun beriladi. Sabab men agar tahlilni to'g'ri yo'lga qo'ygan bo'lsam, men aniq bilamanki, agar meni xodimim tam haftasiga 4 ta mijoz bilan uchrashadigan bo'lsa, ulardan 3 tasi oy oxiriga borib, men bilan shartnoma tuzadi, menga pulni tushirib beradi oy oxirigacha. Va u o'shanda planni bajarishini bilaman. Shuning uchun shu har hafta 3 tadan mijoz bilan uchrashishni nazorat qilishim kerak va unga qanaqadir ko'rsatkichlar, shu KPI'lar, planoviy ko'rsatkichlar qo'yishim kerak. Bu misol uchun jarayoniy KPI'lar bo'ladi. O'shalarning ikkalasining kombinatsiyasi yaxshi natijaga olib keladi. Bu birinchi qismi. Ikkinchi qismi o'zi to'g'ri noto'g'ri KPI yo'q-ku, chunki qaysi bir biznes ishlagan KPI ikkinchi biznes ishlamasligi mumkin-da. Shuning uchun biz o'zimizni savdo modelimizni, savdo jarayonimizni ketma-ketliklarini ko'rishimiz kerak. Har bitta savdo jarayonida savdoga olib boruvchi harakatlar bor yoki savdoga ko'proq ta'sir qiluvchi harakatlar bor. Misol uchun hozir siz aytgan misolingizni keltiradigan bo'lsak, kiyim-kechak do'konida, kiyim-kechak do'konida xaridga juda katta ta'sir qiladigan omillardan harakatlardan bittasi shu voronkadagi bitta etaplardan bittasi primerka. Misol uchun siz shu pidjak olmoqchi bo'lsangiz, primerka qilsangiz, xarid qilish ehtimolingiz sushesini oshadi, anchagina oshadi. Chunki ayniqsa erkaklarda, chunki erkaklar uncha-munchagi narsani primerka qilmaydi. Faqatgina agar olishni istasa. Sotuv varonkasi yoki girdobi bu marketing modeli bo'lib, mijozning tovar haqida ilk ma'lumot olishidan boshlab, sotib olguncha bosib o'tadigan yo'lini o'rganishga va tafsiflashga yordam beradi. Bu model biznes turiga qarab har xil ko'rinishga ega bo'lib, taxminan quyidagi bosqichlarni o'z ichiga oladi. Mahsulot haqida eshitganlar, mahsulotga qiziqish bildirganlar, sotib olishni niyat qilganlar, sotib olish uchun variantlar qarayotganlar, sotib olganlar. Sotuvchi sifatida mani ishim pidjak keldingiz, ichini ko'ryapsiz, nimadan qilingan ekan, qarayapsiz, men ko'rdim, shu qiziqishingiz bor. Mani vazifam aka aytib, primer ishni bor, kiyib ko'rasizmi deyishim. Siz borganingizdan keyin yana 2-3 ta kostyumni olib borib, buni ham kiyib ko'rasizmi deyishim. Ya'ni mana shu narsalarga ham KPI'lar qo'yilish kerak. Ya'ni savdoga eng katta ta'sir qiladigan omillarga, harakatlarga KPI'lar qo'yilish kerak. Uning uchun biz ham butun jarayonimizni tahlil qilib, bo'lib-bo'lib bo'laklarga ajratib chiqishimiz kerak. Chunki
savdo mijoz kirib keldi xarid emas. Uni orasida bir nechta etaplar bor. O'sha etaplardan mijozni olib o'tishi, u olib o'tish bu sotuvchining vazifasi. Yoki misol uchun o'sha KPI'lar deyapmiz. O'sha faronkani qarasangiz, ba'zi korxonaga kelamiz. KPI to'g'ri qo'yilishi uchun harakatlar bilishimiz uchun bizda CRM bo'lsa agar yengilroq bo'ladi. Ba'zi bir korxonaning CRMdagi o'sha etaplarni ko'rsangiz, mijozga predlojeniye jo'natdik. İkinci etap klient dumaydı bo'ladi. Klient o'ylayapti bo'ladi. Klient o'ylayapti bu savdo harakati emas, ya'ni sotuvchi nima qilyapti bu yerda? Klient o'ylayapti u klientni jarayoni, u bizni jarayonimiz emas. Ya'ni u yerda sotuvchi men kommersiyaga predlojeniye jo'natdim, keyin yana qo'ng'iroq qilib mijozning fikrini bildim. Mana bu meni xatti-harakatim. Mana shu xatti-harakatimga men pul olaman. Mijoz o'ylayotganiga men pul olmayman. Kommersiyaga predlojeniye jo'natganim bu ishimni faqat yarmisi. Lekin biz bilamizki, yani yarim ish yarim rezultatga olib kelmaydi-da. Men bu stakanni faqat ana loyini qorib qo'ysak, stakan bo'lib qolmaydi-da bu. Ya'ni hamma ketma-ketlik oxirigacha qilinishi kerak. Lekin biz har birta ketma-ketlik uchun KPI o'rnata olmaymiz, chunki unda fokus juda ham katta bo'lib ketadi. 20 ta KPI hech kim boshqara olmaydi. Xodim ayniqsa, xodim 2 ta, 3 ta, 4 ta KPI'da fokus qila oladi. O'shaning uchun biz eng muhimlarini tanlab olib, o'shalar bo'yicha rejali planovi pokazatellar, o'sha KPI'lar o'rnatishimiz kerak. Nechta ko'rsatkich optimal hisoblanadi? 3 ta, 4 ta. 3 ta, 4 ta. Xodim uchun. Xodim uchun. Undan ko'payib ketsa, e'tibor sochilib ketadi. Rasfokusirovka bo'lib qoladi. Nimaga ahamiyat berish kerakligini bilmay qoladi. Savdo xodimida fiksirovni oylik taxminan oyligini necha foizini tashkil qilish kerak? Taxminan yaxshi, ana B2B bo'ladigan bo'lsa 30 foizni. Mana mahsulotga qarab misol uchun modelingizga qarab, agar modelingizda aktivni faol savdo bo'ladigan bo'lsa, ya'ni siz mijoz oldiga borishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, 30 ga 70 misol uchun zo'r. Lekin agar mijoz o'zi keladigan bo'lsa, biz hozir ana summasi to'g'risida gaplashmaymiz, faqat sarflashga to'g'risida. Lekin mijoz o'zi kelyapti. Xodimimiz xodimimiz vazifasi mijozni qo'rqitib yormaslik. Dedim, qo'pol qilmaysa, jilmayib turib, chiroyli savoliga javob berib, faqat bergan savoliga boyaga aytgan holatingizga o'xshab, xalaqit bermasdan, iltimosda komfortni uslubi yaratib berib chiqarib yuborish kerak. U yerda misol uchun odatiy fiksirovni sal kattaroq bo'ladi, 60% bo'ladi, qolgani bonusda misol uchun supermarketda kim kechirgan. Aniq standartlari yo'q ekanda. B2B da deydi bir 30 ga 70. Mana B2B deyotgan o'zida yana savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. O'zi nima bu? B2C nima, B2B nima? Endi ko'p eshitishgan. Undan tashqari B2G bor, C2C bor. B2P chiqdi. Shular haqida ham bir ma'lumot berib ketdim. B2B, business to business, ikki biznes orasidagi savdo. B2C, business to consumer, xaridor iste'molchi bo'lgan savdo. B2G, business to government, xaridor davlat tashkiloti bo'lgan savdo. B2P, business to person, xaridorni inson degan nuqtai nazardan yuritiladigan savdo. C2C, consumer to consumer. İki iste'molchi orasidagi savdo. C2B, consumer to business. İste'molchi o'zi narx belgilaydigan savdo. İkkita asosiy blok misol uchun B2B bilan B2C bo'ladigan bo'lsa, o'sha B2B korxona sifatida korxonalarga sotishingiz, ya'ni sizdan sotib olayotgan odam u narsani o'zi iste'mol qilmaydi, dalshi pul ishlash uchun ishlatadi. Uskuna bo'lsin yoki tovarni olib sizdan sotish bo'lsin, misol uchun B2B ga deylik, agar mana shu kompyuterlarni tashkilotlarga sotadigan bo'lsam B2B bo'ladi. Lekin agar do'konim bo'lsa, do'konimdan shaxs qaysi bir shaxsga sotadi, odamlarga sotadigan bo'lsa, iste'molchiga o'zi foydalanadigan, uy uchun foydalanadigan bo'lsa, odam o'yin o'ynaydigan bo'lsa, B2C bo'ladi. Ya'ni lekin, B2B business to business, B2C business to consumer. Consumer, ya'ni oxirgi yakuniy iste'molchiga sotilishi. O'shaning uchun lekin hozirgi paytda orasi juda ham yaqinlashib qolganda ba'zi bir joylarda kesishib ketadi. Misol uchun agar mana shu kompyuter oladigan bo'lsam, shaxsga sotdim. Lekin u odam deylik, do'kondan sotdim. Do'kondan sotdim, u odam kirib keldi do'konga. Men odamni tanimayman, faqatgina menga kartochkasini berdi, kartochkasi bilan sotib oldi. B2B bo'ldim, B2C bo'ldim. Buni olib qarasak, klassik B2C. Lekin u odam u narsani oldida arxitektor ekan. O'zini ularga ishlatdi. İkkalasini ham kesishmasi bo'lib qoldi, ham B2B bo'lib qoldi, ham B2C bo'lib qoldi. Birinchi klassik B2C misol uchun supermarketlar. Yoki misol uchun kiyim-kechak anolar bozorlar. Yoki misol uchun turagentlar ham B2C sotish mumkin, ham B2B sotish mumkin-da. Lekin B2B sotganda ham ko'pchiligi baribir vhodyashchi zvonoklarni kutib o'tiradi. Ya'ni faqatgina mijoz kirib kelsa yoki o'zi qo'ng'iroq qilsagina
mijoz bilan gaplashiladi. B2B bilan B2C ni asosiy farqi ham shunda, ya'ni B2B da siz mijozni oldiga borasiz ko'p holatlarda, aks holda sizga yaxshi mijozlar qolmaydi. Kichkinasi bilan kifoyalanishga to'g'ri kelib qoladi, chunki sizni ham raqobatchilaringiz katta mijozlarga borib bo'ladi. Shuning uchun B2B da faol savdo, ya'ni siz mijozni oldiga borishingiz kerak. B2C da passiv, ya'ni siz oldingizga mijozlar kelishi kerak. B2G deganda, ya'ni davlat tashkilotlariga sotish nazarda tutiladi. Hozirgi kunda mana tender degan narsalar bor, shunaqa savdolar. C2C hozir messengerlar, o'sha aytganimizdek sotsialni sitlar rivojlanishi bilan hozirgi kunda odamlarga sotyapti. Telegramdan hozir yaxshi sotilyapti shunaqa narsalar. Ya'ni bitta odam ikkinchi odamga platformalar, ya'ni platformalar yaratildi, o'sha C2C tizimini yaralishiga oldin ham bo'lardi, faqat oldin ham gazetada e'lon berilsa, misol uchun nedvijimiz bilan agar siz o'z uyingizni sotadigan bo'lsangiz, bu klassik C2C bo'lib qoladi. C2C. Endi men yaqinda o'qidim, bu narsa men uchun qiziq bo'ldi. B2P degan terminni ko'rganimda, bu odamlar uchun biznes qilish, ya'ni biznesni maqsadini odamlarga yo'naltirish, odamlarning hayotini yaxshilash uchun, bu ham bir marketing xud bo'lsa kerak. Odamlarning hayotini yaxshilash uchun ularga sog'lig'i, ekologiyasi, boshqa tomondan lishni sotib olish emas, ularga zo'r bo'lgan narsani, ularning men ehtiyojiga mos bo'lgan narsani sotish deb B2P deb chiqarishibdi. Aslida anun zaminida, biznes zaminida, har qanday biznes zaminida agar u muvaffaqiyatli bo'lmoqchi bo'lsa, odamlarning manfaati, mijoz manfaatlari yotish kerak-da. O'sha transformatsiya deymiz, transformatsiya deyam, mijozni nuqtai nazardan yondashish kerak. Aks holda u transformatsiyadan foyda yo'q. Siz korxona sifatida agar men bu pokazatellarimni to'g'rilayman deb transformatsiya qiladigan bo'lsangiz, lekin mijozlaringizga bu narsa kerak bo'lmasa, effektivni bo'lasiz, lekin mijozni sotib olmasa, effektivni bankrot bo'lasiz. Ya'ni yaxshi ishlab turibdi korxonangiz, hamma pokazatellar zo'r. O'sha aytganimiz qanaqadir bir CRM qo'ydingiz, boshqa narsa qo'ydingiz, lekin mijozni nazarda tutmaydigan bo'lsangiz, bundan foydasi yo'q. Shuning uchun har bitta biznes asosida menimcha shu odamlar yotish kerak, mijozlar yotish kerak. Mijoz manfaat. Ularning manfaati. Akmal aka, CRM sistema haqida mana ko'p gapirdik. Ba'zilar uchun bu narsa yengillik bo'lishi mumkin, yoki eshitganki, lekin nimaligini aniq bilishmaydi. Shu haqda ham bir tushuntirish berib keting. Savdo bo'limlarida CRM sistemani bo'lishligiga qancha ehtiyoj bor? Qanaqa vazifalarni bajaradi? Hozirgi kunda deyarli usiz iloji yo'q. Agar korxona sifatida rivojlanayotgan bo'lsangiz, bir nechta mijozlaringiz bo'lsa, 50-100 ta mijoz bo'lsa, uje CRM o'rnatishingiz kerak. CRM Customer Relationship Management. Bu mijozlar bilan aloqa o'rnatishning barcha kanallarini nazorat qilish va sotuvlarni avtomatlashtirishga yordam beruvchi tizimdir. Ya'ni Excel jadvallari, messengerlar, ko'plab hujjatlar va kabinetlar orasida yugurish o'rniga yagona servis qo'llaniladi. Unga mijozlar haqida ma'lumot to'plash, bitimlarni boshqarish, menejerlarni tahlil va prognozlashni nazorat qilish dasturlari kiradi. U chalkashliklarni soddalashtiradi, to'g'ri qaror qabul qilishni tezlashtiradi, xatolarga yo'l qo'yishning oldini oladi. CRM degani ingliz tili abbreviaturasi Customer Relationship Management degan 3 ta so'zdan olingan birinchi harflar, ya'ni mijoz bilan munosabatimizni qayd qilish uchun kompyuter dasturi. Hozirgi kunda endi hatto daryo kompyuterga ham o'rnatilmaydi, internetda bo'lishi mumkin hozirgi kundagi CRM sistemalar, va u bizga mijoz bilan munosabat qilayotganimizda mijozga nima kerakligini, unga kerakli narsa berishimizni, yoki misol uchun do prodajada, cross prodajada, upsell cross sellarda yordam beradigan, yoki misol uchun xodimlarimizni rutinasini kamaytiradigan, ya'ni bekorchi qiladigan ishlarni, bekorchi emas, endi ko'p vaqt olib qo'yadigan ishlarni qilishda yordamlashadigan bir dastur. Misol uchun agar men mana shu kompyuterni sotadigan bo'lsam, qaysi bir mijozimga CRM orqali kompyuter shartnomaga kirgizganimda CRM sistemasi menga misol uchun bu kompyuter oldiganda nimalar sotishim mumkinligini yoki ko'rish imkoniyatini beradi, yoki shu mijoz bilan avvallari qanaqa ishlaganimizni, misol uchun treninglar bo'ladigan bo'lsa, shu treninglarga avval kimlar kelgandi, qaysi treningga qatnashuvdi, qaysiga qatnashmovdi, nechta xodim qatnashuvdi, hozirgi kunda nechta xodimingiz borligini agar biladigan bo'lsam, CRM sistemaga kirgizib qo'yadigan bo'lsam, deylik sizda 10 ta xodimingiz bor, o'shanda 2 tasini o'qitadigan bo'lsangiz, mani yana imkoniyatim borki sizga aytishga 8 tasini nima qilamiz deyishga imkoniyatim bo'ladi agar menda sistemada mana shu ma'lumotlar bo'lsa. Va
Serum mana shunaqa imkoniyatlarni beradi. Ya'ni bizning savdomizni ko'tarish imkoniyatini beradi. Xodimlarni, menejerlar o'zi miyasida qolib ketadigan har xil yozuv, chizuv, qog'ozlarda qolib ketadigan narsani kompyuterda ko'rsatish va undan tashqari mijozlar haqida ma'lumotlar, kelayotgan zayafkalar. Mana men bitta misol aytib ketaman, shu yerda kunuzga juda ko'pchilik murojaat qiladi reklama joylash bo'yicha. Biz har doim beradigan savollaringizdan bittasi, CRM sistemingiz bormi? Ertaga bizga bergan e'loningizni baholayotgan paytda, o'sha CTR'ni yoki CPC'ni baholayotgan paytda juda ham ko'p holatlar bo'ladi, bitta nomer berib qo'yishadi. Reklama berdi, tagida bitta nomer turibdi. U nomer ham ko'chada yurgan odamning nomeri bo'lib qoladi ba'zida-da. Juda ham ko'p ko'tarmaydi, zayind bo'ladi. Natijada minglab mijozlar ularga murojaat qiladi, lekin ularni hammasini olib qolisha olmaydi. Shu holatlarda CRM sistemasi yo'qligi biz hatto taklif ham qilmaymiz-da. Yaxshi qo'ymay qoling, chunki siz hozir bir qozon oz zakaz qilyapsiz, bitta tog'aracha bilan kelyapsiz. U tog'arachadan ko'pini ola olmaydi. Shunaqa holatlarda o'sha mijozlarga bizani ham taklifimiz savdo bo'limida albatta CRM sistemi bo'lishi kerak. Kiruvchi qo'ng'iroqlarni ro'yxatga oladigan, uni zapis qilib qoladigan, ertaga ularga qayta murojaat qilish uchun o'ylab ko'raman, xo'jayim bilan maslahatlashib ko'raman, boshqalar bilan gaplashib ko'raman deganda shu etaplarni o'z vaqtida to'g'ri joylashtirish uchun kerak. O'sha varonka to'g'risida gaplashdik, varonkani shakllantirishda, varonka bo'yicha KPI'larni qo'yishda yordam beradi CRM. CRM xodimlaringizni har bir xil atchetlarni to'ldirmaslikka imkoniyat beradi. Misol uchun haftani boshida reja tuzadi, kimlar bilan uchrashish kerak, haftani oxirida uni rezultatini yozib chiqish kerak yoki qog'ozda yozadi uni. O'shanda 2 kun ham to'g'ri, 2 haftada 2 kun bir 45 minut, 1 soatdan vaqt ketadi yoki CRM'ga kirgizadi, sal kamroq vaqt ketadi chunki CRM'da ko'p narsalar ana menyudan tanlanadigan narsalarda informatsiyani kirgizadi bir marta, keyinchalik doimiy ravishda bu narsani ishlatish imkoniyati bo'ladi. Shu atchot topshirayotganda ham keyinchalik o'sha mijoz bilan munosabatimiz tarixini ham o'rganayotganimizda qanaqadir boya mana aytdingiz-ku, noto'g'ri planlar qo'yilish. Noto'g'ri planlar qo'yilishining bitta sabablaridan bittasi CRM'imiz yo'q. Biz bilmaymiz u xodimning potensialini, mijozning potensialini bilmaymiz. Mijoz bizdan olganmi, olmaganmi, olgan bo'lsa qanaqa miqdorda olgan. Bizdan 100 so'mga olib turib, boshqa raqobatchilarimizdan qanchaga olgan. U narsalarni bilmaydigan bo'lsak, to'g'ri plan qo'yishimiz ham murakkabroq bo'ladi. Akmaliga aktiv va passiv savdo haqida ham gaplashaylik. Savdoni aktiv va passiv bo'lish haqida ham balki ko'pchilik bilmasligi mumkin. Bir-biridan farqi, qaysi yo'nalishlarda ko'proq qaysi biri qo'llangani maqulligi haqida. Boy aytganimizdek, B2B savdoda aktiv ishlatiladi. Ya'ni siz mijoz oldiga borishingiz aktiv savdo deyiladi yoki bormasangiz ham telefon qilishingiz mumkin. Mijoz sizga kelishi passiv savdo deyiladi. Endi qaysi holatda ishlatishimiz, hozir aytganimdek, sohalar bir-biriga juda ham o'xshab ketyapti, kirishib ketyapti, B2B bilan B2C aralashib ketyapti. Shuning uchun mana klassikchi agar kiyim-kecha sotadigan bo'lsangiz, siz faqatgina passivda sota olasiz. Ya'ni faqatgina mijoz sizga murojaat qiladi. Chunki siz boshqa shaxsni telefon nomeriga telefon qilib yoki uyiga borib soting, unaqalar ham bor, uy sotadiganlar ham bor. Shu sohada ham hatto mana qarang, aktivni prodaja qilganlar bor, lekin birovga yoqishi bor, birovga yoqmasligi bor, bu borishingizni oziq-ovqat do'konidan misol uchun har bitta odam o'zi kirib do'kondan narsani oladi, buni passiv savdo deyishingiz mumkin. Lekin shunaqa uzr, gapingizni to'g'ri aytasiz. Shunaqa do'konlar chiqyapti hozir, aytaylik bir domni tagida joylashgan bo'lsa, o'sha domdagi xonadonlarga bir gruppa ochib qo'yyapti yoki bir xabar beryaptiki, bizga mana mahsulot keldi, bizada go'sht narxi muncha, bizada shakar narxi muncha deb. Bu ham bir aktiv savdoga kiradimi? Endi ular aktiv harakat qilyapti-yu, lekin bari xodimlar kirib kelyapti. Lekin uni boshqa anusi bor, mashinada keladi, mahalla-mahalla yuradi, kartoshka olib keladi. Prav uyingizgacha olib keladi. Ba'zilar kerak bo'lsa, agar o'rgatib qo'yishgan bo'lsa aholini, har bir anonga kirib, eshikka kirib, jilinglatib, zvonokini bosib, narsa olib kelinglar, pastga tushinglar, ko'ringlar degan holatlar ham bo'lyapti. Shu aytganimdek, shu yakshanba kuni ertalab kelishadi, signalni bosib 8da. Endi qarang, mana shu klassik tovarlar, oziq-ovqat tovarlari bo'lsa, aktivni prodaj biz yoshligimiz paytidan ham bo'lgan ekanda, sut sotib yurishardi, qatiq, qaymoqlar sotib yurishardi ularda. Hozirgi kunda shu aralashib ketyapti, lekin agar nazariyani qaraydigan bo'lsak, klassikani qaraydigan bo'lsak, murakkab narsalarni B2B sohasida siz borishingiz kerak. Endi shunaqa narsalar borki, bu yerda balki borishingiz misol uchun murakkab xizmat sotishingiz mumkin, qimmat xizmat, lekin borishingiz noto'g'ri bo'ladi. Misol uchun yuridik xizmatlarni. Odamlarga telefon qilib, yuridik muammolaringiz bormi deb so'ramaysiz-ku. Ya'ni sizga kelish kerak. Bu yerda prosta imkoniyat yo'q, etika nuqtai nazaridan ham bir g'alati bo'lardi agar yurib misol uchun
biz advokatlar biz yordamimiz kerak emasmi deb yurishdi. O'sha aytganimizdek biznesimizni mijoz bilan birinchi kontaktdan boshlab mijozni xaridigacha bo'ladigan yo'llarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'shanda aniqlasak bo'ladi. Biz borishimiz kerak mijozni oldik yo mijoz biz oldimizga kelish kerak. Shunaqa holatlar bor. Ikkita korxona ikki xil usulni ham qo'llash mumkin. Unda ham muammosi yo'q. Misol uchun ayniqsa agar mana konsaltingda bir o'zi telefon qilib hammaga taklif qilishingiz mumkin xizmatingizni. Lekin unda kimdadir xizmatni qiymati tushib ketadi har bitta odamga taklif qilsangiz. Mijoz chiqish kerak. Ya'ni siz marketing uslubidan qo'llab mijozlarni e'tiborini tortishingiz kerak va mijozlarni o'zi sizga qo'ng'iroq qilishi yoki yozishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushunarli. Endi shu yerda yana bitta biznes jarayonlaridagi muammolardan bittasi savdo bo'limini transformatsiya qilmoqchi bo'lgan biznes egalari asosiy siz haligi aytgan tahdidlarni tushunyapti, imkoniyatlarni tushunyapti. Lekin o'zini korxonasida savdo bo'limi u xohlaganda emas, uni o'zgartirish xohlaydi. Lekin qo'yilgan rahbarlar va xodimlar bu narsani xohlamaydi. Juda ko'p bu ham muammo. Ularning qarshiligiga duch keladi. Yangiliklarni kirg'iza olmaydi, integratsiya qila olmaydi, CRM sistemalarini o'rnatadi, lekin hech kim undan foydalanmaydi. Planlarni qo'yish yetadi, lekin planni yo'q qo'yilmaydi, yo'q qo'yilsa ham bajarilmaydi. Natijada xodim ketib qolmasin deb baribir planni bajara olmasa ham oylik chiqarib berishga to'g'ri keladi. Buni natijasida keyingi u xodim yana baribir planni bajarmaydi, chunki shundoq ham oylik chiqyapti. Shu masalaga ham to'xtalib o'tiring. Menimcha rahbar odam o'zgarish qilmoqchi bo'lganda bitta narsani aniq tushunish kerakki, har qanday o'zgarish barobar qarshilik. Aniq aksioma. Na, u 100% shunaqa bo'ladi. Hatto eng yengil o'zgarish qilsangiz ham. Men odatda rahbarlarga iltimos qilaman, agar o'ng qo'lda yozsa, aytaman, ruchkani chap qo'lingizga, chap qo'lingizga yozing deyman. Hozir keyingi 5 minut gapimizni iloji bo'lsa chap qo'lingizga yozing deyman. Ichingizdan sapratsivlik, ichingizdan qarshilik bo'ladi shu narsaga. Odam shunchalik kichkinagina o'zgarishga ham qarshilik qiladi. Katta qarshiliklar albatta ko'pchilik tomonidan tahdid sifatida ko'riladi. Hatto u to'g'ri yaxshi niyatda qilinayotgan bo'lsa, o'zgarishlar odatda hech qaysi rahbar xodimlarimga yomon bo'lsa yoki xodimlarimga kamroq pul to'layman deb qilmaydi hech qachon. Odatda o'zgarishlar o'sha bozor talabidan kelib chiqqani uchun, hatto o'zgarishlar bo'lgandan keyin odatda o'zgarishni niyati shunaqaki, mijozlarimiz ko'paysin, abarotimiz ko'paysin, xodimlarim ham ko'proq pul ishlasin. Mana biznes egalari bilan gaplashamiz, asosan mijozlarimiz biznes egalari. Hech qaysi misol uchun xodimiga kamroq pul to'layman deb o'zgarish qilmaydi. Xodimimni qisqartiraman deb o'zgarish qilmaydi. Samarasi ko'paysin, kamroq xarajat qilaylik, ko'proq foyda qolsin, hammaga yaxshi bo'lsin. Ya'ni korxonaga ham xodimlarim ham yaxshi pul topsin deydi ko'pchilik, aksariyati shunaqa. Lekin xodimlarda bitta nuqta bor-da, o'sha o'rta qatordagi rahbariyatda ham quyi lavozimdagi xodimlarda ham tahdid sifatida, chunki status quo'siga, ya'ni hozirgi holatiga o'zgarish kiritilayotgani yoqmaydi. Ya'ni hozirgi holatda o'zgarib, o'rganib qolgan. Ya'ni mana shu territoriyada ishlashga o'rganganman. Mana shu mijozlar mening mijozlarim. CRM tizimimiz shu paytgacha shunaqa ishlab kelganmiz. Lekin shu paytgacha CRM tizim qilmasdan turib normal ishlaganmiz degan zona komfort. Zona komfortdan chiqish kelmaydi, zo'r so'z. O'sha yerda rahbar birinchi anonsi boy aytganimizda unga juda katta ishonch bo'lish kerak. Ya'ni korxonada agar hamma bilsaki, rahbar shuncha yildan beri bizga bir yomonlik qilgani yo'q. Faqat yaxshilik bo'lgan bo'lsa yoki bo'lganki yomonlik bo'lmagan degan tushuncha bo'lsa, birinchi bu katta yutuq bo'ladi. Ikkinchisi aytganimizdek, odamlar liderlarni yaxshi ko'radi. Lider boshqalardan farq qiladigan narsasi vidiniyasi bor. Ya'ni u aniq biladiki, biz mashhurga borishimiz kerak. Nima uchun u yerga borishimiz kerakligini ham tushuntirib bera oladi, qanday borish kerakligimizni ham tushuntirib bera oladi. Ya'ni ikkinchi narsa xodimlarga o'sha maqsadni ko'rsatish, nima uchun va shu o'zgarishlar nima uchun kiritilayotganini ko'rsatish. Mana boy aytib o'tgan misollarimiz shu taksida ham yoki masalan telekomda ham ko'p korxonalarni ko'rdik. Aytaman, cel industriyalarni ko'rdik-ku, o'lib ketgani. O'shalarni xodimlarga tushuntirish kerak. Birinchi navbatda nima uchun o'zgarishlar bo'layotganini va shu o'zgarishlar tufayli xodim nimani yutishini va o'zgarishlar bo'lmasa nimani yutqizishini tushuntirib berish kerak. Biram doskaga olib ikkiga bo'lib qilmasak bunaqa bo'ladi, agar qiladigan bo'lsak bunaqa bo'ladi deb hammaga yozib ko'rsatib berish kerak. Qadamlar aniqlangandan keyin o'sha qadamlarni nazorat qilish kerak. Juda ham muhim narsa bu yerda bor. Orqaga qaytmasligimizni hamma bilish kerak. Chunki CRM katta muammo shunday bo'ladiki, CRM qilish boshlaymizda keyin xodimlar ishlamaydi. Chunki mana shu oldingi etaplarni qilmaganmiz, lekin xodimlar ishlamagani uchun mayli CRM ishlamadi deymizda,
eski CRM'ye qaytamiz. Yoki umum CRM'imiz ishlashda davom etamiz. Nima uchun? Chunki bizda ishlamadi, ish bermadi. Lekin ish bermasligi sababi o'sha qarshilikni yengib o'ta olmadik. Qarshilikni yengib o'tmasligimizga sabab qat'iyat yo'q edi. Ya'ni xohlaysizmi, xohlaysizmi? Mana birinchi chislodan boshlab hamma mamlak ishlaydi. Diktator bo'lish kerak. Bu joyda o'zgarishlarda obязательно avtoritarnani bo'lish kerak. Ya'ni biz plan tuzayotganimizda hammani fikrini ano qilamiz, inobatga olamiz. Hamma gapirishi mumkin, fikrini bildirishi mumkin. Nima uchun CRM o'rnatmasligimiz kerak degan fikrni ham bildirish mumkin. Lekin qaror qabul qilingandan keyin bu yerda o'sha avtoritarni boshlash kerak. Shuning uchun menga ham hozirgani yangi tizimlar hamma teng huquqli taqdir etiladi. Hamma teng huquqli bo'la olmaydi chunki rahbarni mas'uliyati kattaroq. Pulni o'tgan, misol uchun 200 ta, 300 ta odamni oila boqishiga mas'ul. O'sha mas'uliyatni unga qaror qabul qilish imkoniyatini beradi, huquqini beradi. Va agar u shuni to'g'ri deb bilsa, hammadan eshitib aytgandek oldin muhokama qilamiz. Plus minuslarni hammasini ko'rib chiqamiz. Lekin qaror qabul qilingan shuni qilamiz deyildimi? Undan keyin aniq qilamiz va agar kimdir norozi bo'lsa, marhamat eshikka ko'rsatiladi. Boshqa iloji yo'q. O'zgarishlar kiritish. Akmal aka, ko'rsatuvimizni so'ngida bizani muxlislarga o'zingizni bir necha yillik tajribalaringizdan kelib chiqqan holda bugungi kunda tezlik bilan o'zgarayotgan zamonda tahdidlardan o'zini omon saqlash uchun korxonasini va imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish uchun nima maslahatlar bergan bo'lardingiz? Birinchi navbatda mana hozirgi paytda shuni ham maslahat beryapmiz, ham shu narsaga yordam beryapmiz mijozlarimizga. Atrof muhitni o'rganish kerak. Atrof muhit deganda faqat bizni o'zimizni bozorimiz emas, tashqi bozorlarni ham o'rganish kerak. Chunki odatda Yevropada bo'lgan narsalar bir 5-6 yildan keyin bizga kirib kelyapti, Rossiyada bo'layotgan narsalar bir 3-4 yildan keyin kirib kelyapti. Agar o'zgarishlarni bozori ketidan emas, bozordan oldinroq qilmoqchi bo'lsangiz, borib o'sha yerdagi narsalarni o'rganish kerak. Misol uchun yarmarkalar bo'ladi, vistovkalar bo'ladi, qanaqadir bir konferensiyalar bo'ladi, borib prosta hattoki borib prosta aylanib kelisham odamga katta anu beradi, ma'lumot beradi. Shuning uchun aytamanki, u yerda bo'layotgan narsa aniq bizda bo'ladi. Qachondir bo'ladi. Lekin savol shundaki, siz unga tayyor bo'lasizmi, yo'qmi? Ba'zida qaror qabul qilish vaqt talab qiladi, o'rganish talab qiladi. O'sha borib chiqib o'rganib, tahlil qilib, bozor o'zgarayotganini oldindan bashorat prognoz qilish imkoniyatingiz bo'ladi. Shu narsani qilish kerak albatta va bu mavzuda ko'p gaplashdik, tizimlashtirishingiz kerak. Ya'ni faqatgina tizimlashtirilgan narsani boshqarsa bo'ladi. Tizimlashtirilgan narsani prognoz qilsa bo'ladi. Agar bizda tizim bo'lsa, o'sha tizimga yarasha mijozlarimiz bilan ham ishlaymiz, xodimlarimiz bilan ham ishlaymiz. Tizimlashtirish bizga o'sishga ham, masshtabirovat qilishga ham imkoniyat beradi. Ya'ni agar bitta do'koningiz bo'lsa, bitta filialingiz bo'lsa, bitta ishlab chiqarishingiz bo'lsa, uni boshqa joyga kengaytirmoqchi bo'lsangiz, bitta joyda agar tizimni shakllantirgan bo'lsangiz, boshqa joyda ochish uni muammo bo'lmaydi. Misol uchun bitta do'konni Toshkentda bitta filialni Toshkentda yurg'izayotgan bo'lsangiz va u yerda kimni olishingiz kerak, qanaqa KPI'lar qo'yishingiz kerak, rag'batlantirish tizimi qanaqa bo'lishi kerak, xodimlarni o'qitish, moslashtirish qanaqa bo'lishi kerak, rejalashtirish, kontrol qanaqa bo'lishi kerakligi aniq qo'yilgan bo'lsa, istagan viloyatingizda yoki istagan boshqa davlatingizda ham xuddi shunaqa filial ocha olasiz, chunki sizda aniq yozilgan standartlar bor. Lekin shu standartlar bo'lmasa, qo'shimcha do'kon, qo'shimcha filial ochish, ishga tushirish sizga qo'shimcha muammolarni, qo'shimcha bosh og'riq, qo'shimcha bardak olib keladi. Shu nuqtadan nazardan ikkinchi maslahatim albatta tizimlashtirish kerak va tizimlashtirishni birinchi navbatda eng asosiy funksiya bo'lgan o'sha savdo bo'limidan boshlash kerak. Chunki aytganimizdek, baribir har bir kompaniya uchun eng muhim narsa mijoz va mijoz bilan muloqotda bo'ladigan, mijozlarni yoki korxonamizga sadoqatini yaratadigan yoki shuni aksini bizni korxonamizdan qochishiga sabab bo'ladigan savdo bo'limi. Shuning uchun savdo bo'limidagi jarayonlarni tizimlashtirishdan, o'shalarni o'zgartirishdan, transformatsiyasidan boshlash kerak. Rahmat kattakon Akmal aka, juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. O'ylaymanki, muxlislarimiz juda ham ko'p o'zlari uchun fikr-mulohazalar, insightlar olishdi.
Hurmatli muxlislar, shu ko'rsatuvni shu joyda yakunlaymiz. Ko'rsatuv davomida paydo bo'lgan savollar, fikr mulohazalaringizni bemalol kommentlarda yozib qoldiringlar. Ko'rsatuv kanaliga joylangandan keyin 3 kun davomida yozilgan kommentlarni eng yaxshisini sohibiga, Akmal aka, juda ham zo'r sovg'a mana shu ko'rsatilgan kitoblarni taqdim qiladilar. Undan tashqari o'zlarini treninglariga 25%li hali hech kimga berilmagan skidkani berishni va'da qildilar. O'ylayman, bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermaysizlar. Sog'-salomat bo'linglar, ko'rsatuvimizdan ko'rishda davom etinglar. O'z biznesingizni umrini uzaytirishda, rivojlantirishda doim bilinglarki, transformatsiya juda ham muhim omil hisoblanadi. Yaxshilikda ko'rishguncha xayr. Akmal aka, tashrifingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.